Selamun aleyküm. I'm forward. No problem. Assalomu alaykum. Hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari. Avvalambor mana shu mart oyi yangilanish oyi, yangi futbol mavsumini ochilish hammamiz uchun bayram. Mana shu bayramdan barcha futbol ixlosmandlarini, muxlislarini va sizlarni albatta tabriklaymiz. Mana kuni kecha Yaypanda Superkubok uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ko'pchilik yildan o'sha yerni ham ko'rdik. Va mana shu uchrashuv juda ham qiziqarli va yaxshi saviyada o'tgan uchrashuv. Bugun yilgi chempionatimizni, bu yilgi futbolimizni, milliy chempionatimizni boshlanishiga mana shunday hech bir chiroyli start berdi. Albatta 2022 yil bizning futbolimizni oldida juda qiziqarli, milliy va xalqaro musobaqalarga boy bo'ladigan yil bo'lishi kutilyapti. Buni rejalarimizda sizlardan, sizlarga albatta ko'rsatib, hammasini kunlargacha ma'lumotini beramiz. Albatta 21 yil bo'yicha ham barcha yo'nalishlar bo'yicha tahlillarimiz bor. Bu tahlillarni biz avval ham aytdik, lekin bugun ham bemalol biz qanday savollar kutayotgan bo'lsa, ularga javob berishga tayyormiz. Albatta federatsiyaning oldiga juda katta maqsadlar qo'yyapmiz. Futbol prinsiplarini birinchi o'ringa qo'yib, sport prinsiplari bilan har kungi ishimizni bog'lashga kirishganmiz. Mana o'zingizlar yaxshi bilasizlar, agar futbol jamoasi o'z oldiga jiddiy yuqori natijalarni qo'yadigan bo'lsa, bu albatta o'z tarkibini kuchaytirish bilan boshlaydi, to'g'rimi? Kuchli futbolchilarni o'z tarkibiga qo'shib oladi. Assotsiatsiyada ham xuddi shunday futbol prinsipi va biz oldimizga juda katta maqsadlarni qo'yyapmiz va bu maqsadlarga erishish uchun bizga albatta juda kuchli mutaxassislar, futbolni jonkuyarlari, fidoilari yonimizda birgalikda bo'lish kerak va shuning uchun avvalambor Odil Olimjonovich Ahmedov va hammalarga yana bir marta mana shu jamoamizni asosiy o'sha bir lokomotivi deb yana bir marta tanishtirmoqchimiz. Odil Olimjonovich birinchi kundan beri kirib fidoyiligi bilan bolalar futboli terma jamoalariga juda katta o'zlarining tajribalari, o'zlarining o'tgan yo'llari bilan kirib, mana juda katta o'zlarining foydalarini keltiryaptilar. Xudo xolasi buni ham natijasini yaqin yillarda albatta hammalar buni ko'rasizlar. Albatta bolalar futbolidan boshlamaydigan bo'lsak, poydevordan boshlamaydigan bo'lsak tuzatishni va bu yerda haqiqiy bir jonkuyar o'zi shu yo'lni bosib o'tgan, har bir qiyinchiligini biladigan murabbiylar qanday ishlayapti, farzandlarimiz nima yeyapti, nima ichyapti, ularga tibbiy qanaqadir yondashuv bormi, ularni ruhiy tomondan qanday tayyorlayapmiz degan savollar juda ham ko'p. Farmakologiya masalalari va bu savollar ko'p yillar mobaynida ko'tarilmagan, hech kimni qiziqtirmagan ham. Shuning uchun biz hozir mana shunday yondashuv boshlayapmizki, har bitta sportchi har kungi kun tartibidan boshlab, har bir kichkina detaligacha o'sha zamonaviy futbol akademiyalarida qanday yondashuv bo'ladigan bo'lsa, aynan shunday yondashuvni nafaqat akademiyalarda, xususiy futbol klublarida va o'zimizni klublarni akademiyalarda ham aynan shunday yondashishimiz talab etyapti zamonning o'zi, chunki ko'ryapmiz bizga o'zi mutaxassislar yetarlimi degan, murabbiylarimizning bilimi yetarlimi degan savol ham ko'ndalik turadi, chunki futbolda 3 ta narsa asosiy ustuni deb hisoblanadi, buni oldin ham aytganmiz. Shuning uchun biz mana bugungi kunda futbol infratuzilmasini yaxshilash uchun juda katta mehnat qilamiz. Respublikamizning barcha viloyatlarida, o'zimizda ham mana Toshkent viloyatida futbol markazini qurishni boshlaganmiz. Bu yerda 4 ta futbol maydoni, gostinichni kompleks, fisherlok, vastanavitelniy sentr va futbolni bugungi kunda terma jamoalarini
o'sha xalqaro anaqalarga borganingizda ko'rgansizlar. Qanday futbol markazlari bo'lsa, xalqaro talabga javob beradigan futbol markazini qurishni boshlaganmiz. Xudo xolasa bu ham 30 yilda bo'lmagan, lekin mana futbol, zamonaviy futbol shuni talab qilayotgani uchun biz shu kerak bo'lsa quruvchi bo'lishga ham zamonning o'zi talab qilyapti. Futbol maydonlarining sifati o'zingizga ayon edi. Futbol maydonlarining sifatini yaxshilamaguncha biz sifatli futbolni hech qanaqasiga tashkil qila olmasdik. Shuning uchun bugun respublikamizning 10 ga yaqin stadionlarida kapital futbol maydonini yaxshilash bo'yicha remont ishlari ketyapti. Superliganing deyarli yarim jamoalari o'zlarini uy maydonlarida ishtirok etish imkoni deyarli bo'lmaydi. Nimaga? Chunki sifat talabga javob bermaydi. O'zingiz yaxshi bilasizda, mana yillar mobaynida o'sha futbol maydonini o'sha drenaj deymiz, zamonaviy suv quyish tizimi deymiz. O'zi maydon chimini o'zi futbol chimimi yo'qmi degan savol. Biz endi ajriqda o'ynab o'rganganmiz, lekin ajriq ham futbol maydoni hisoblanmaydi. Futbol chimi hisoblanmaydi, shuning uchun unda ko'proq tezroq yurish kerak futbol chimida. Shunga har bitta kichkina detalga alohida e'tibor qaratib, bugungi kundagi shu infratuzilmani yaxshilash bo'yicha juda katta ishlar olib boryapmiz. Va ikkinchi eng asosiy yo'nalish bu albatta murabbiylar. Saviyali, o'z ishini yaxshi ko'radigan, bilimli murabbiylar. Shu murabbiylarni ta'limiga ham alohida bir tizimli va bir ozgina bo'lsa ham bir qattiqqo'llik bilan yondashishni boshladik, chunki murabbiylarni ta'limi qog'oz uchun, ya'ni sertifikat olish uchun emas, litsenziya olish uchun emas, bilim uchun birinchi o'rinda bo'lish kerak. Buni ham biz yaxshi tushungan holda, tahlil qilgan holda shunaqa bir anaqaga kelyapmiz. Murabbiylarni bilimi bo'lmasa ekan, bilimli murabbiy bo'lmasa ekan, futbol hech qachon biz yaxshi sifatli futbolchilarni chiqara olmaymiz. Chunki O'zbekistonda biz hammamiz yaxshi bilamiz, iqtidorlilar juda ham ko'p. O'zimiz mana viloyatlarga boryapmiz, iqtidorli talantli futbolchilar juda ham ko'p. Lekin futbolchi yaxshi murabbiyni qo'liga tushsagina rivojlanadi. Bo'lmasa shu ko'cha futbolida saviyasida qolib ketaveradi. Shuning uchun murabbiylar ta'limiga ham nafaqat murabbiylar, balki bu yerda futbol mutaxassislarini tayyorlash markazida biz tahlilchilar, selektsionerlar, hakamlar, psixologlar, futbol psixologlari kabi yo'nalishlarni ham o'qitishga qattiq bel bog'laganmiz, chunki tahlilchilar O'zbekistonda butun dunyo buni o'zi 20 yil oldin boshlaganda futbol rivojlangan mamlakatlar. Biz endi boshlayapmiz bunday mutaxassislarni tayyorlashni. Chunki xabaringizlar bor, biz 1,5 yil oldin Fitagezer degan zamonaviy sport texnologiyasini olib keldik. Barcha klublarga bu bepul berildi va ularning ishini har kungi tahlil qilish uchun imkoniyat paydo bo'ldi. Bunga biz buni qancha seminarlar tashkil qildik va shu seminarlarda shu zamonaviy sport texnologiyasini tushunadigan O'zbekistonda 5ta ham mutaxassis topolmadik. Ularni o'qitishga tushdik va bugungi kunda bu oldinga qarab yurish bor. Agar ana murabbiylar o'zi ham aytishyapti, agar avvallari bizda og'zaki gapirgan bo'lsak, hozir aniq texnika, texnologiya ko'rsatayotgan statistikalarga tayanib futbolchilarga aniq ko'rsatmalarni beryapmiz. Ya'ni avtoritetni murabbiylarimiz ham yugurmayapsan maydonda deb og'zaki aytardi. Hozir aniq ko'rsatib beryapmiz, necha kilometr qaysi futbolchi yugurayotganini. Qanday unda puls ishlayotganini. 100% o'zini berib maydonda harakat qilyaptimi, yo'qmi? Hammasining tahlili bor bugungi kunda. Va shu yo'nalish bo'yicha ham bizda tahlilchilarni tayyorlash nafaqat Superliga klublarida, endi buni akademiyalarga olib chiqish, bolalar futbolida ham xuddi shunaqa tizim ishlash kerak. Bolalarimizni har kuni ularning yuragi qanday bo'ladi, vastanavleniyasi qanaqa bo'ladi, hammasini nazorat qilib borishimiz kerak. Qanaqa yo'qmi, yuragida bir ortiqcha nagruzka yo'qmi? Buni har kungi o'sha murabbiylar nazorat qilib borish kerak. Va albatta psixologiya. Sport psixologlari bilamiz, xalqaro yaxshi saviyali davlatlarda o'zi sportdan chiqqan, o'zi futboldan chiqqan psixologlarni ular yillar mobaynida tayyorlab o'sha biriktirgan klublarga, terma jamoalarga. Lekin biz yana bir marta aytaman, bu ishlar bilan shug'ullanmadik ancha yillar mobaynida va umuman psixologlarni qidirganimizda O'zbekistonda sport psixologiyasini, sport ruhshunosligini tushunadigan bir talabga javob beradigan mutaxassis
yok ekan. Buni ham ta'rifimiz kerak, bu ham katta kamchiligimiz. Shuning uchun klublarda, futbol akademiyalarida ruhshunoslarni tayyorlash tizimini ham yo'lga qo'ydik. Mana hozir modulni o'qish qilganmiz. Chunki ko'ryapmiz-da, juda ham muhim bo'lyapti. Bolalarimiz o'ziga ishonchi, o'zini ruhini baland, tetik bir xalqaro maydonlarda hech kimdan qo'rqmasdan maydonga chiqishi uchun ular bilan har kuni ruhshunos ishlash kerak bo'lyapti. Buni o'zining psixologik testlari bor, o'zingiz yaxshi bilasizlar, ko'pchiligingiz. Shunda ko'rsatyaptiki, shu testlar bizni bolalarimizda liderlik kachitvalari, mana xarizma deydi. O'sha qanaqadir bir yetakchilikka tortadigan, yetakchilikka kerak bo'lgan sifatlar kam. Buni lekin tarbiyalasa bo'ladi. Agar doimiy saviya bilan, doimiy bir tizim bilan ishlaydigan bo'lsak, ularni biz o'sha vaqt soati kelib ruhiy tomondan tayyor qilib, har qanaqa maman degan raqib bilan o'ynaganda ham, katta-katta stadionlarga chiqqanda ham o'zini yo'qotib qo'ymaydigan, o'ziga bo'lgan ishonchini yo'qotmaydigan, ruhi baland, hech kimdan qo'rqmaydigan futbolchilar qilib yetishtirishimiz kerak. Bu yo'nalishda ham biz spetsialistlar kerak. Bu spetsialistlar yo'qligi ham bugungi kunda bizga o'sha tayyorlashimiz kerak bunday mutaxassislarni degan katta aniqani beryapti. Albatta, vaqtingizni hozir bir tomondan gapirib ko'p olmaymiz. Savol-javob borasida anaqasida o'tkazsak bu qiziqarliroq bo'ladi, lekin savol-javobdan oldin milliy terma jamoani bolalar futboli bo'yicha rejalarimiz va bu yil mana xudo xolisa 110 yil bo'ladi o'zbek futboli O'zbekistonga umuman futbol o'ynashni boshlaganiga. 110 yillik bo'yicha ham biz bir qator tadbirlar respublikamizning barcha viloyatlarida bir reja bilan tashkil qilishni rejasini tuzib chiqqanmiz. Bu yerda albatta avvalambor futbol faxriylari, bolalar futboli, ommaviy axborot vositalari bilan press konferensiyalar, futbol uchrashuvlari, xayriya uchrashuvlari va albatta taqdirlash marosimlari o'sha o'zbek futboliga haqiqiy jonkuyarlik ko'rsatgan, fidoyilik ko'rsatgan insonlarni chetda qoldirmasdan hammalarini taqdirlab, ularga munosib bir e'tibor ko'rsatish rejalarimiz bor. Va endi xalqaro musobaqalar haqida ham bir og'iz gapirib o'tsak, xabaringizlar bor, oxirgi yillarda biz pandemiya sharoitida ham xalqaro musobaqalarni O'zbekistonda o'tkazib, mutaxassislarimiz ancha tajriba to'plashdi. Bu yil albatta mana U23 musobaqasini birinchi marta O'zbekistonda o'tkazishimiz ham bizga katta mas'uliyat yuklayapti. Biz tayyorgarlik ishlarini allaqachon boshlab olganmiz va guruh uchrashuvlarini Qashqadaryoda ham o'tkazamiz, Toshkentda o'tkazamiz. Bundan tashqari milliy terma jamoamiz Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha saralash o'yinlari ham Namanganda xudo xolisa o'tkazamiz. Bu ham viloyatlarda ham futbolni rivojlantirishga, infratuzilmani rivojlantirishga, yaxshilashga va albatta eng asosiysi bo'lgan muxlislarimizni xursand qilishga qaratilgan bir yo'nalishlar. O'ylaymizki, biz ana shu anaqada ham mas'uliyat bilan, bir katta tayyorgarlik bilan, reja bilan yondashib, barcha muxlislarimizni xursand qilish niyatimiz bor. Значит, насчет сборной. Вот некоторая информация есть. Значит, во главе нашего уважаемого тренера Стрельчика Катанца, вот мы проводим несколько сборов, провели и готовимся к нашим основным играм. И то, что мы прошли, значит, январь-февраль месяц. Дайте, пожалуйста, мне есть. Да, вот такой вот график у нас. Вкратце я сейчас расскажу, что мы провели немаленькие сборы январь-февраль месяц в Дубае, провели с несколькими играми. Вот. И я вам скажу, что провели очень хорошо. Был акцент полностью сделан на подготовку футболистов, на селекцию футболистов. И, конечно же, один из самых таких немаловажных моментов был углубленный анализ, медицинский анализ, который также проводится сейчас в первый раз. И наши врачи проделали очень хорошую работу, дали нашим тренерам такой большой анализ, где они исходя из этих анализов, подготовили свои сборы и провели хороший сбор. Они были около 22-24 дней.
Значит, это я считаю, что для любого футболиста это хороший срок, долгий срок, но наши футболисты провели его очень хорошо, с хорошим настроением, они выдержали все нагрузки. Вот. И я вам скажу, что вот в такой обстановке рабочей прошло, что коллектив был, тренировочный процесс проходил очень интересно, готовились к игре, к тренировкам тоже самое ответственно. Особенно те, которые ребята приезжали из-за рубежа, они, конечно, задавали тон, и наши молодые ребята также подтягивались и как бы брали хороший пример и себя хорошо проявляли, значит, на тренировках. Это очень хороший, как бы, получается, такой вот микс, что наши зарубежные игроки, которые играют за рубежом, рассказывают, как они там живут, вообще проводятся тренировки. Это очень полезная информация. Помимо того, что тренер говорит, и плюс футболисты сами говорят, я считаю, что это очень хороший, большой плюс. И слава Богу, что у нас есть такие футболисты, которые помогают тренерскому штабу вот в этом плане. Вот. Было несколько игр запланировано вот там в Эмиратах, но, к сожалению, у нас не получилось, потому что пандемия повлияла. Только пандемия повлияла. Если у вас какие-то вопросы будут, я могу опять-таки ответить. Но старались провести, найти для нашей сборной те игры, которые были бы нужны вот в этот период. И получилось так, что из-за пандемии одна игра отменилась, вторая игра отменилась. И молодцы, наш международный отдел быстренько сориентировались и нашли другие игры, что мы все-таки провели те игры, где тренера могли посмотреть своих подопечных, в каком они состоянии. То есть я вот хочу добавить еще один момент. Если к таким играм, если реагирует народ или же вот вообще реагирует, что есть такие игры, сильные, слабые соперники, я считаю, что для тренера разницы нету, когда проводится игра, если у тренера есть задача, есть цель, он в любой игре может посмотреть своих игроков. Это мое личное мнение. Но, конечно же, каждый тренер хочет провести там с сильными игроками, когда хочет на своем уровне провести. Поэтому вот так вот иногда получается. То есть пандемия помешала, что мы вот не смогли сыграть. Значит, что нас ждет? Что нас ждет в марте месяце? Есть у нас дни ФИФА. Также вот здесь организовывается вот благодаря большой, опять-таки, работы вот, отделов, да, вот организовывается турнир, блиц, такой небольшой турнир, где опять-таки наши тренера могут сыграть, посмотреть в этот период, где очень было сложно находить игру. Вот плюс я вам сейчас скажу, что на это иногда бывают такие моменты, что очень непросто договариваться, я сейчас сам сталкиваюсь с этим, непросто привести какую-то, любую команду в Узбекистан или же самим выехать. Это вот эта пандемия, она мешает. Тем более сейчас знаете, что сейчас в мире политики, вот сейчас что творится на Украине. Мы сейчас думаем и об этом, потому что и это может помешать дальнейшим нашим планам, с кем мы отговариваем. Есть такие моменты. Конечно же, мы сами все хотим, чтобы находили те игры, чтобы и для болельщиков было полезно. Но вот так вот, к сожалению, получается. Сейчас Уганда, Киргизия, Таджикистан. Вот, это будет проходить в Намангане. Это будет так же, как и как бы репетиция, посмотрим всю инфраструктуру, подготовиться к нашим основным играм в июне месяце, которые будут групповые игры, значит, отборочные игры Азии, где вот отборочные игры будут проходить в этих числах, значит, в Намангане, это, вы знаете, была жеребьевка, мы не выбирали соперников, вот такая жеребьевка попала, Шри-Ланка, Мальдив и Таиланд. Дальнейшее, значит, у нас есть дни ФИФА, это в сентябре месяце, и в ноябре, это когда будет проходить чемпионат мира, мы здесь работаем, думаем, с кем найти спарринги, или же дома, или же на выезде, будем находить те игры, будем стараться находить те игры, которые будут соответствовать нашему, значит, нашей подготовке, то есть то, что необходимо нашим тренерам, согласованно будем проводить, находить, значит, такие игры, вот. Значит, у нас молодежная сборная во главе Тимура Кападзе тоже готовится. Основная задача, цель – это Олимпийские игры. Вы знаете, уже много говорили об этом. Вот здесь вот совместно с тренерами составили такой вот примерный план. План всегда меняется. Мы можем
передвинут одни сроки на другие, в зависимости от того, что если какие-то игры у нас появляются, мы находим турниры, это все будет меняться. Это примерно такой план. План составляется для того, чтобы его менять. Вот. Значит, команда Тимура Кападзе провели в январе в Турции очень тоже хорошие сборы, долгие сборы провели. Я думаю, что это тоже пойдет в пользу. Скоро они уедут у нас вот, в эти же сроки в Эмираты, где будут участвовать Дубай Кап. Вот, в Ташкенте потом мы планируем провести по приезду. Вот, единственный здесь момент, когда составляли мы план, согласовывали, команда была, значит, в пролиге играли, они сейчас вышли в высшую лигу, супер нашу лигу, так что здесь будут стыковки, но я думаю, что мы с ППЛ организованно будем проводить так, чтобы не повлиять на календарь, на внутренний наш календарь чемпионата Узбекистана. Поэтому здесь мы будем согласованно все проводить. Значит, финальный турнир, значит, чемпионата Азии будет проходить также. У нас, вот вы знаете, что жеребьевка была, Туркменистан, Катар, Иран. Такие вот соперники попали нам, так что я думаю, что мы достойно подготовимся. И остальные здесь наши сроки, где тренера составили план, планируем провести в эти сроки сборы. Вот, так что будем находить спарринг и готовиться к игре. И здесь есть у нас еще игры, азиатские игры Ханчжоу, они тоже подтверждены. Надеюсь, что они не отменятся. Вот здесь они будут тоже участвовать в нашем составе. Значит, молодежная сборная во главе Хайдарова Равшана, значит, готовится тоже. Вот, здесь такой более плотный такой график, более плотный, как бы вам сказать, режим, так как этот возраст собирается, начинается, знакомится, да, поэтому нужно чаще собираться им, чаще проводить сборы, чтобы друг друга хорошо знать, и, конечно же, мы постараемся, чтобы у них было много игр международных, потому что эти игры дают им международный опыт и, конечно же, взаимопонимание в играх. Вот, поэтому вот такой вот плотный график у нас по 20-летним. И хотел бы сказать, что все наши эти возраста, чтобы вы не путались, они на год, на два моложе. Мы взяли, чтобы с запасом. Они участвуют со старшими своими сверстниками, не сверстниками, а постарше, всегда соперничают. Я думаю, что это приведет к тому, что у них тоже будет больше опыта. Вот. Здесь у нас Рауф Талгач возглавляет Ю-18. Они здесь тоже у нас Ю-17 участвует. В этом возрасте мы собрали Ю-17, они будут выступать как 18-летние ребята. Здесь я бы хотел сказать, что вот они провели сейчас, у нас международный турнир был развития в Минске. Они поехали в этом составе, в этом тренерском штабе, с этим тренерским штабом, и игроки в первый раз. Первый раз с тем составом, который был уже собран. Они около 10 дней, 7 дней подготовились буквально и выехали. И я считаю, что неплохо. Они от игры к игре и улучшали свою игру. Улучшали свою игру. Может быть, результат вам кажется, что может не тот, но в плане того, что игроки начинают понимать себя, тренерский штаб, у них между ними вот этот промежуток сокращается. Это был полезный опыт и, значит, хорошая была практика. Вот, когда с тренерами разговаривали по приезду, значит, очень хорошие были отзывы от ребят. То есть ребята старались максимально включать. Здесь то же самое, нет таких у них основных турниров, квалификации или же отборочных и этих самых турниров. Поэтому здесь у них тоже плотно. Мы постараемся здесь организовать много турниров, много сборов, чтобы подтянуть и этот возраст. И вообще я хотел бы сказать, что у нас в планах в отделе сборной мое предложение и руководство поддержит, чтобы в каждом возрасте организовать сборную, чтобы вот это поколение оно не терялось, чтобы между возрастами не было большого промежутка всегда, чтобы когда один игрок, если заканчивает футбол, чтобы его могли наши тренера восполнить с молодежных сборных. Это будет очень хорошо, я думаю, что да, энергозатратно. Большие средства нужны, внимание, организация, но мы будем к этому идти.
По мини-футболу тоже вот по национальному подготовили, чтобы была информация. Бахадыр Ахмедов вот тоже здесь присутствует во главе него. Но уже команда скомплектована, хорошо понимает друг друга, есть взаимопонимание между тренерами и футболистами. Очень хорошо выступают, очень хорошо, я вам скажу, что здесь у нас немножечко легче в мини-футболе, что у них очень большой спрос команд, которые хотят сыграть с нашим этим коллективом. И европейские сильнейшие команды хотят, потому что они заявили о себе, показали свою игру очень много. Мы даже имеем возможность выбирать соперников. Если для других сборных мы обращаемся, ищем команды, а здесь мы выбираем, с кем играть, то есть согласованно с тренерским штабом мы выбираем, значит, команду. Здесь очень хорошо. Мы хотим все сборные подтянуть вот на такой вот уровень. Значит, планируем здесь турнир. Мы сейчас две игры планируем. Есть еще несколько вариантов у нас в этом сроке, значит, 15-31 марта. Потом у нас идет отборочный турнир чемпионата Азии. Основные у нас игры получаются, да, в этом году, что в Бишкеке будут проходить. Соперник известен — Непал, Афганистан, Таджикистан. Здесь нам нужно занять первое место, чтобы продолжить свой путь. Я надеюсь, что здесь у нас будет все хорошо. И вот в эти сроки, значит, мы планируем сборы. Опять-таки повторяю, что это план, который могут меняться здесь. То есть все сроки могут меняться, согласованно от игр и согласованно с тренерами будем здесь менять. И вот они прошли, вы знаете, что в Хорватии сыграли, были в Хорватии, такой небольшой близкий турнир сыграли, с Францией два раза сыграли, с Черногорией сыграли. Самое главное, подготовка идет планомерно, подготовка идет так, как нужно, которая устраивает наших тренеров. Значит, по женщинам, значит, национальная сборная наша женская, значит, во главе Мидори, вот она тоже здесь сидит, госпожа, вот, готовится сборная. То есть здесь мы тоже пересмотрели все и видоизменили немножко план. Стараемся внедрить ту же систему для и как мини-футбола, для большого, то есть мужского футбола, несколько сборных организовать, чтобы девчонки тоже подтянулись. И у нас очень много девчонок хороших, но мы должны их организовать. Согласно с ПФЛ, также сейчас будут турниры проходить, у нас чемпионаты разного возраста. Я думаю, что мы здесь тоже соберем хороших девчонок, где у нас будет несколько сборных и будут, значит, готовиться, то есть все тренера будут готовить для нашей национальной сборной. И здесь у нас несколько турниров. Здесь у нас будет опять-таки один из основных, значит, это КАФА в Азии сейчас, место проведения, значит, мы определяем. Ханчжоу здесь, они также будут играть по линии Олимпийского комитета, будут играть, готовиться на этих играх. И, конечно же, сейчас мы вот готовим здесь, у нас хорошая игра, мы планируем ее организовать, она уже завтра, наверное, мы определимся, мы дадим вот в прессу, это будет самая такая сенсационная новость, наверное, будет за это время. Вот, той команды, которую мы хотим, ну, не хочется сейчас говорить, но когда мы уже перед ними, я думаю, что завтра у нас уже будет, мы вам объявим. Я думаю, что это один из самых таких лучших наших, как бы, контрактов будет за этот год. И на будущее, я думаю, что это будет сильный толчок для всего нашего узбекского футбола, не только для женского, для всего, потому что будем мы представлять Узбекистан, поэтому это будет что? Хорошо. Вот вкратце, что я хотел вам сказать. Наверное, не так публично я могу выступать и говорить. Я говорю, все-таки долгое время работал тренером, и вот так вот вкратце могу сказать. Если у вас какие-то вопросы есть, я могу. Потому что это моя сторона, я хорошо понимаю, я могу легко ответить вам. А если конкретно есть по тренировкам или по этим сборам, наши тренера могут вам ответить. Хорошо. Хорошо, после. Спасибо. Terma jamoalar mavzusi bo'yicha savollar bo'lsa. Marhamat. Savol o'sha mart oyini boshiga o'tib uchrashdi.
Xalqaro turnirlar 200 dan oshiq federatsiyalar bilan tezga bunda bo'ldi, to'g'rimi? O'sha haqida gapirasiz. Avvalambor salom aytaman. Savolingizga keladigan bo'lsak, biz mart oyiga vokalaran dekabrda boshlaganmiz. Deyarli Yevropani hamma federatsiya assotsiatsiyalarini gaplashib, ularni kalendarini o'rganib chiqib, muzokara olib borganmiz. Endi to'g'ri qabul qilish kerak katta jamoalarni juda qiyin. O'zbekiston deputatlari shunday. Shu siz aytgandek o'rta me'yorni Islandiya bo'ladimi, Norvegiya bo'ladimi, Vengriya bilan gaplashganmiz. Endi nima desam bo'ladi? Hozirgi pandemiya vaqtida ular tashqariga chiqib o'ynashga boshlashdi ko'p. Uni to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Biz mart oyida O'zbekistonda o'yin tashkil qilishni maqsad qilganmiz. Rahbariyatni kechirgan holda shu muammoda kelib chiqqanmiz. Nima desam bo'ladi? Atayindan o'zimizdan past tapetiklarni tanlamaganmiz. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, Uganda FIFA reytingida bizdan baland turadi. Endi boshqa datada keladigan bo'lsak, Usmon Qudratov chetiri sentyabr bilan noyabr oyida FIFA kunlari bor. Xudo xolisa yaxshi jamoalar bilan muzokaralar boshladik, lekin bilasizlar, mart oyida jahon chempionati atbor bo'ladi ko'p konfederatsiyalarda. Shu konfederatsiyalarda atbor tugagandan keyin juda aniq ketamiz. Ko'p terma jamoalar o'z uylarida o'ynash xohlashi, lekin muxlislar ko'pchiligi xohlashyaptiki, O'zbekiston terma jamoasi uyda ham qachon o'ynaydi? Uyda ham o'ynasin, O'zbekistonda ham o'ynasin degan ko'p iltimoslar bo'lgani uchun ham biz faqat shu O'zbekistonda o'ynaylik, chunki o'zingizlar xabardor bo'ldingiz, juda ko'p o'yinlarni safarda o'tkazdik. Shu nuqtai nazardan asosan muxlislar tilagi istagan inobatga olingan. Tabiiyki, Stalingdagi raqibga bo'yicha birinchi savolim bu kadansizga, ya'ni Uganda, Qirg'iziston, Tojikiston terma jamoalari asabiylik hattamuncha menimcha past bo'lgan, endi Stalingdan uchun yaxshi raqib, chunki ko'rib turibmizki, Osiyo saralash kubogida shu kabi saralashdagi jamoalar bilan o'ynaymiz, mantiqiy to'g'ri tanlangan menimcha birinchi bosqich, lekin First of all, Barış Navratta. Hello, okay. I'm going to follow my plan. You know, you asked me for these things. Az bu camalarda sağlayabiliriz. Man bunday mentalitet yondaşı yoktırmayayım ben. Camalaya pas bakabiliriz. Yakşı cama, yaman cama bir iş yakşımaz. Zor mekin ben bunday nasıl yoktırmayayım. I was a player. Man uzun futbol çubuğum var. I'm national team coach. And I man, lose. Man uzun tema camara bima. I guess not I lose. Ve man uzun defol akılabıyım. Ben üstü camalayı kaçıp gelmem. Buraya oynayacağım ben. Arılaş oyunlarda yapayım. Against Farer. Masalan Farer orollariga qarshi uchrashuvda 2-2 o'ynaganman. I don't like this superficiality. Bunday yondashuvni biz yaxshiroqmiz degan yo'q. Albatta biz yaxshimiz. But we have to respect. Lekin biz raqibga hurmat qilishimiz kerak. Barcha jamoalarga hurmat qilishimiz kerak. We will play in June. Biz iyunda like you said. Xuddi siz aytgandek shunday darajadagi jamoalar bilan o'ynaymiz. But we have to respect. Lekin ularni ham hurmat qilishimiz kerak. Please
also media. Şaçı iltimas ama axborot vositalari. I know what's mean for the players if they will listen. Bilaman futbolchilar ham buni ko'p eshitsa qanday ta'sir qilishini bilamiz. We don't need to we don't need to be motivated with the motivatsiya ham kam bo'ladi. O'shaning uchun ommaviy axborot vositalari ham bu joyda juda ham ehtiyotkor bo'lishi kerak. Can be wrong. We are favorites. Biz favoritmiz. To'g'ri biz favoritmiz. But lekin I don't believe nothing in football. Lekin futbolda we start with 0-0. Biz 0-0 dan boshlaymiz. Hamma o'yinlar 0-0 dan boshlanadi. Also this friendly matches. O'rtoqlik uchrashuvlari ham Shri Lanka bilan ham Maldiv bilan ham. I respect them. Men barcha ularni ham hurmat qilaman. Maybe I'm more concentrated now. Men like if we play against Brazil or Argentina. Masalan, Brazil Argentina qarshi o'yinlar ham ko'proq men konsentratsiyaga ozi amal qilyapman. Chunki futbolchilar uchun it's for me it's easier to play against as you said top teams. Ekaningizda kuchli komandalarga bilan o'ynash osonroq chunki ularga motivatsiya berish shart emas. I don't need to motivate the players. Ularga motivatsiya berish unchalik shart emas kuchli jamoalar bilan. Chunki ular allaqachon o'zlarida bor motivatsiya bunday jamoalarga qarshi. I have to do my job. Men o'zim ishim qilsam bo'ldi. Please media. Shuning uchun iltimos ommaviy axborot vositalari don't start the media. Yundagi o'yinlardan oldin boshlamaylik biz chiqib oldik osha chiqadi degan narsa kerak emas. We will use yes these games. Bu uchrashuvlar aytgandek they will play normally defensive, they will play. Ular himoyada o'ynaydigan jamoalar, o'shaning uchun biz uchun gol urish uchun qandaydir o'zimiz sinab ko'rish uchun kerakli o'yinlar. I will get some information from these players. Men o'zim ham kerakli informatsiyani, ma'lumotlarni olish mumkin bu o'yinlardan. From the players. Va o'yinchilardan ham kerakli barcha ma'lumotlarni olish mumkin. We have to score the goal. Biz gol urishimiz kerak chunki o'yinlarda. Okay. Boshqa bir narsani eslatib qo'ysak, salohiyatim ham pastmadi. Sal oldinroq urishim qoldi, nabot ketdim. Bu salohiyat past degani? Yo, siz savol berdingiz, biz salohiyatimiz to'liq ko'rsata olamizmi deb so'radingiz. Ha, o'shanda to'g'ri. Raqiblar haqida gapirmadingiz. Ikkinchi savol ham berdilar, shuni qisqacha yana aytib ketsak, agar e'tibor bersangiz, har doim o'zi milliy terma jamoaga alohida e'tibor qaratarlar, lekin yoshlar, o'smirlar, olimpiya terma jamoalariga ko'p e'tibor qaratilmasdan asosiy musobaqadagi ozgina qolganda bitta o'rtoqlik uchrashuvi va o'quv yili mashg'ulotli xorijiy tashkil qilib berilardi. Hozir bunaqa emas. Bizning oldimizda boya ruhiy tomondan gapirdik-ku. Bolalarimizga nimaga bu muhim? O'sha xalqaro uchrashuvlarda ko'proq ishtirok etib, xalqaro o'rtoqlik musobaqalarida ko'proq ishtirok etib, o'zlariga bo'lgan ishonch, o'sha xalqaro muhitni tezroq bir his qilib, o'sha muhitda o'zini bir erkin his qiladigan, o'zini o'yinini bemalol o'ynaydigan holatga bizni olib kelishimiz kerak. Bu faqat tajriba orqali keladi. Shuning uchun biz barcha yoshdagi terma jamoalarga maqtanish uchun emas, lekin aytishimiz kerak. Xalqaro musobaqalarni tashkil qilish va unda ishtirok etishini biz barcha yoshdagi terma jamoalarga ta'minlab beramiz. Agar bunda tahlil qiladigan bo'lsangiz, orqaga qarab ham pandemiya sharoitida ham bu ko'pdan ko'p xalqaro o'yinlar ham, xalqaro o'rtoqlik uchrashuvlari ham barcha terma jamoalarda bo'ladi. Shuning uchun bu 18 yoshda bo'ladimi, 20 yoshda bo'ladimi, farqi yo'q. Barcha terma jamoalarda. Bir xil yondashuv. Ayollarda ham hattoki xuddi shunaqa yondashuv. Samaga o'sha xalqaro o'quv yig'in mashg'ulotlarini biz tashkil qilib berishimiz kerak va sifatli bo'lishi kerak. Shunchaki borib anaqa emas, sifat. Siz savol bermoqchi edingiz, yoshlarni hurmati bor endi. Assalomu alaykum, Hasan aka. O'rtoqlik o'yini bo'yicha har doim savol, har doim savol bo'ladi. Men boshqa narsaga diqqatingizni tortmoqchiman. Mana arab davlatlarida arab ligasi bor, ko'rfaz ligasi bor, uzoq sharq chempionati bor, shimoliy sharq chempionati bor, bizda markaziy Osiyo mintaqasi uchun Xon Federasiya tashkil etgan ancha yil qachon o'zimizni qo'yib juda to'g'ri savol berdingiz. Agar siz yaxshi eslaysiz, avvallari O'rta Osiyo va Qozog'iston musobaqasi bo'lardi. 5 davlatning musobaqalari tashkil etilardi. Avvallari Sobiq Ittifoq paytida, lekin afsuski oxirgi paytlarda bu musobaqalar 20-25 yildan beri o'tkazilmasdan kelyapti. KAFA ham tashkil qilganiga bir 5-6 yil bo'lib qoldi. Lekin afsuski biz KAFA o'zi O'zbekistonda bo'lgan, 3-4 yil oldin KAFA ham boshqa mamlakatga ko'chib o'tdi. Lekin KAFA bilan hozir juda yaxshi munosabatlarni aloqaga qo'yib olamiz, yo'lga qo'yib olamiz. Biz o'zimiz o'rnak bo'lib
Navruz kapı ham qanaqadir bir mana shu O'rta Osiyo davlatlariga bir o'rnak bo'laylikdi, hammani birlashtiraylik. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Turkmaniston, Eron kabi davlatlar kelsin, Afg'oniston ham kelsin, qo'shnimiz. Ular ham kelsin deb musobaqani tashkil qilaylik deb hammasi bilan bittalab gaplashib chiqdik. Lekin Turkmaniston hozir chiqa olmayapti, Qozog'iston ishtirok eta olmaymiz dedi. Endi bilasizmi, hech bo'lmaganda mana shu 3-ta jamoa bilan bu musobaqani tashkil qilishni biz o'zimiz boshlab beraylik. Keyingi yil balki bu tizimli va o'sha an'anaviy musobaqaga aylanib, O'rta Markaziy Osiyo musobaqalarini tashkil qilishni biz balki boshlab bergan bo'larmiz mana shu mart oyidagi musobaqamiz bilan. Juda to'g'ri aytyapsiz, arablarning o'zini juda qiziqarli musobaqasi bor. Men o'zim bir qancha marta ishtirok etganman. Sharqiy Osiyo bo'ladimi, G'arbiy Osiyo bo'ladimi? Mana Singapur, Malayziya, Tailand, bu Indoneziyada ham o'zini Suzuki Cup deydi ular. O'zining musobaqasi bor. 100 minglab odam keladi stadionga. Chunki qo'shnilar o'ynaganda juda ham yuqori bir ishqibozchilik bo'ladi. Muxlislar ham sog'ingan bunday o'yinlarni. Qozog'iston mana federatsiyasi bilan necha marta gaplashdik. Mana kuni kecha yana bitta xat berdik. O'zimiz ham gaplashyapmiz, elchilar orqali ham gaplashyapmiz. Qozog'iston federatsiyasi yaqinda almashuv bo'ldi, rahbariyat almashuvi bo'ldi. Avvalgi rahbarlari bilan anaqa kelgan edik, bir kelishuv kelgan edik, lekin hozir yangi rahbariyati hozir bora olmaymiz degan bir anaqa berdi. Shuning majburmiz. Shunaqa, lekin bu yo'nalishda juda qattiq harakat qilyapmiz. Juda qattiq harakat qilyapmiz. Hattoki o'sha anaqani o'zimiz qo'limizga olib shuni tizimli bir yo'lga qo'yib olaylik. Bu muxlislarga ham, umuman qo'shinchilik bir nimalarga ham juda yaxshi bo'ladi. Uganda terma jamoasi bilan o'rtoqlik o'yinga majbur tushdi. Aynan nima sabab bo'ldi? Shu bo'yicha bekor bo'lishi. Bahrayn uyda o'ynaymiz deb shart qo'ydi. Biz shunaqa boshda kelishuv bo'lgan edi. Mana xalqaro kelishuv bo'lgan edi. Biz Dubayda o'ynash kelishgan edik. Keyin Bahrayn shunaqa 3 kun 3 kun qolganda Bahrayn sizlar Bahraynga kelinglar. Biz Bahrayndan keta olmas ekanmiz. Ma'lum bir sabablarga ko'ra degan bizga xat berdi. Shuning uchun bu o'yin bekor bo'ldi. Sport saytidan Bekzod Sayev savolim quyidagicha, endi o'rtoqlik o'yinlari baribir hammani qiziqtiradi. O'zbek futbol muxlislari chunki jahon chempionati saralashidan baribir qolib ketdik. Endi mana bu yil Burizonning yetligi nishonlanadi. Endi mana shu o'yinga muxlislar kattaroq terma jamoa bilan bir qanday o'rtoqlik o'yin o'tkazishini agar xudo xolisa milliy terma jamoamiz ham bir marta jahon chempionatiga chiqib katta katta anaqalarga natijalarga erishsa bu jamoa bilan o'zi O'zbekistonga kelishga ishqiboz bo'ladi. O'zi xohlaydi O'zbekistonga kelish, to'g'rimi? Mana futzalda o'zining natijalari bilan ko'rsatdi va ular O'zbekistonga kelish Argentina shundoq kelamiz deb. Futzal terma jamoasi Argentina. Boshqa manman degan jamoalar shundoq O'zbekistonga kelishga faqat bizni qabul qilinglar, rozi bo'linglar, o'ynashga kelyapti. O'zi xohlayapti, chunki futzal o'zining natijasi bilan hammaga ko'rsatdi O'zbekistonda yaxshi saviyali jamoa bor. Men terma jamoa ham xudo xolisa bir marta jahon chempionatiga chiqsak, buni ishi osonroq bo'ladi. Lekin rejamizda bor bu yil Xudo xolisa sentyabr oyida muxlislarga bir yaxshi katta top jamoa bilan muxlis o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazish. And I've got two questions for you. First one is you spent lots of time at isolation in Arab Emirates and the national team also played two games against weaker teams, and my question is that were you satisfied from this preparation in Arab Emirates? Bilamiz yanvardagi yig'in davomida siz shu 2 hafta davomida karantinda bo'ldingiz.
shu sababdan keyinchalik qo'shildingiz O'zbekiston terma jamoasi yig'iniga va ushbu yig'indan ko'nglingiz to'ldimi degan savol bo'ldi. Thank you for the question. Katta rahmat, sog' bo'lsin. Yes, I was satisfied. Albatta, men ko'nglim to'ldi. Unfortunately I get corona and I was 10 days. Albatta, 10 kun davomida koronavirus tufayli men karantinda bo'ldim. My assistant David. Lekin meni yordamchilarim juda ham yaxshi ishni amalga oshirishdi. And the players they did the o'yinchilar ham juda ham yaxshi ishlashdi. About our opinion because there was bu faqat bizning fikrimiz emas. The focus was on the physical preparation. Bu umuman ularni jismoniy tarbiyaga e'tibor bersak ham shu narsani ko'rishimiz mumkin edi. Barcha informatsiya, statistika bu narsani ko'rsatdi. O'yinchilarning jismoniy holati yaxshilandi. Chuchut, let's say like this. Salpal yaxshilandi. A little bit. Salpal. A little bit. They did. Yeah. The players ishlashdi futbolchilar. The players was important that nobody was injured. Juda ham muhim edi o'yinchilar jarohat olmasligi. And they work well. Va ular juda yaxshi ishladi deyishim mumkin. Barchasi yaxshi qatnashdi. The camp was okay. Yaxshi bo'ldi. Yig'in yaxshi o'tdi. So unfortunately we didn't play the last match. Lekin afsuski oxirgi uchrashuv bekor bo'ldi, o'yna olmadik. You have to understand that it's not easy. Lekin biz tushunishimiz kerak, hozir oson emas. Believe me that we wake up and you don't know if shoning uyg'onasiz ertalab nima bo'lishini hech kim bilmaydi bugun. Also I saw that you want to see the people in albatta hozir e'tibor beraman. O'zbekistondagi muxlislar but believe me that terma jamoalar bilan o'rtoqlik uchrashuv qolyapti, lekin ishoning it's not easy bu oson emas. Kuchli jamoani olib kelish say, I don't know if they told you if sizga yetishdimi yoki yo'qmi. Very good team. Agar yaxshi jamoa ko'rmoqchi bo'lsangiz Toshkentda you have to pay the money. Siz yaxshi pulni ham to'lashingizga to'g'ri keladi ularni olib kelish uchun. So if you want I can tell you they ask immediately money because darrov pul so'raydi, juda ham katta pul so'rashadi. That's very important. Bu juda even if somebody wants to come they will ask I don't know 1 euro 2 euro 3 euro 1 million 2 million 3 million euro so'rashi mumkin masalan. Ular ratingdan kelib chiqib, ularning to'lovi ham shunga yarasha bo'ladi. So even for me man uchun ham I want to play mana menga ham shu narsa yaxshi kuchli jamoalar bilan o'ynash, lekin juda qiyin bunday jamoalarni hozirgi vaqtda olib kelish bu qiyin. And one more question. Okay. Shu Uzbek futbol tizimidan ko'nglingiz to'layaptimi, xursandmisiz? U yaxshi deb o'ylaysizmi yoki yo'qmi? Are you happy with the system of Uzbek football? Is it good or bad for you? Are you satisfied with the Uzbek with the system? Yes, football system. What kind of system you think? System and national team system. Oh wow, this is. I have to choose. Tarlashim. The national team. Kerimasalam, terma jamoalar sistemasida gapiradigan bo'lsak. I will never talk about the clubs, how they play. Men faqat terma jamoalarni gapiraman, klublar boshqa narsaga aralashmayman ularning tizimiga. I will choose the system regarding against who we play. Men asosan shu kimlarga qarshi o'ynashimiz, shu narsalarga e'tibor beraman. Now I was unhappy because I try to play against New Zealand. Albatta, Yangi Zelandiya bilan o'ynamoqchi edik. Lekin afsuski bu uchrashuv amalga oshmadi. We play a little bit different against Al Wahda. Al Wahda klubi bilan o'ynadik, bitta nazorat uchrashuv. Maybe we can play also in another way. Boshqacha o'yinlar ham bor, iloji boricha, masalan, kelajakda to choose the players where we can change the system during the game. Biz shunday o'yinchilarni tanlashga harakat qilamiz. Biz uchrashuv davomida o'yin sistemasi o'zgartirsa, shunga ham javob bera oladigan shundan kelib chiqib o'yin tanlashga harakat qilamiz. We'll see. Ko'ramiz. Kelajakda ham ko'ramiz. Terma jamoaga oxirgi yillarda e'tibor qaratadigan bo'lsak, nisbatan yoshroq futbolchilar taklif qilinmoqda. Sizga savolim shundayki, yosh toifasidan qat'iy nazar terma jamoaga eng kuchli futbolchilarni chaqiryapman deb o'ylaysizmi? Shunday gap bor, terma jamoada doim eng kuchlilar o'ynashi kerak. So the question is that we can see that recently you mostly calling the young players for the national team, but as we know the best players should play despite their age, the best players should play in the national team. So what do you think? Are you calling the best players to the national team? I don't believe that I call just young players. Mancha faqat yosh o'yinchilarni chaqirmayapman deb hisoblayman. We have the old players. Bizda barcha yosh toifasidagi o'yinchilar bor. Otabek Shukurov, Javoddin Masharipov, Eldor Shomurodov. Let's say
in defense. Masalan himoyada. You know better than me that. O'zingizlar ham ko'rishingizlar ham yaxshiroq bilasizlar. Ba'zi 35-36 years old they stop to play and masalan 35-36 yoshli himoyachilarimiz bor, ularni o'rniga yoshroq o'yinchi qo'yishimiz tabiiy deb o'ylayman. Now in the national team they play. Shu sababdan terma jamoada they play the best players. Eng yaxshi o'yinchilar o'ynayapti deb aytishim mumkin. I know that maybe you have your opinion. Balki siz o'zingizning fikringiz bordir, men hurmat qilaman buni. That it will be always so. Lekin doim. But believe me, we follow the players. Biz barcha o'yinchilarni kuzatamiz. If you have some good player. Agar yaxshiroq o'yinchini bo'lsa, xayolingizda eting. Balki biz bilmasmiz bu o'yinchini, aytishingiz mumkin. We follow all. Biz barchani kuzatamiz, barcha o'yinchilarni. What I'm a little bit not worried. Because in last period we saw that many our players biz ba'zi masalan o'yinchilarni kuzatdik before in the national team oldin terma jamoada o'ynagan play abroad they coming back now masalan ba'zi legionerlarimiz qaytib kelyapti oldin chetda o'ynayotgan legionerlarimiz hozir ham mahalliy chempionatga qaytyapti I asking myself why they come back men o'shancha o'zimga o'zim savol beraman nima ular u yoqda qolmayapti nima ular qaytib kelyapti bitta narsadan xursand bo'lamiz eng kerakligi bu bechora o'zbek futboli shunaqa paytlarni boshidan o'tkazganki terma jamoani murabbiylari futbolchi tanlashda o'ziga bir erkinlik ham bo'lmagan paytlarni ham ko'rgandi buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz shukr bu narsalar orqada qolib endi hozir terma jamoa murabbiylari o'zi sifati tarafga javob beradigan futbolchilarni terma jamoaga chaqirgani adolatli seleksiya bo'layotgani eng muhim narsa va asosiy maqsadlardan bittasi biz terma jamoada shunaqa ko'p futbolchilar bo'lishi kerakki terma jamoani sifatiga talabiga javob beradigan futbolchilar shunaqa ko'p bo'lishi kerakki bu yerda sog'lom raqobat muhiti bo'lishi kerak terma jamoada o'ynash o'zi faxr bu iftixor bu nima yoshligimizda orzu qilardik qani edi man ham terma jamoada futbolchi bo'lsam bu yerda hamma bir qanaqadir bir terma jamoaga tushishni orzu qilish kerak terma jamoa futbolchisi bo'lish unga intilish kerak ishlash kerak xudoga shukur mana hozir adolatli bir yondashuv bor o'yinimizga bu ham o'zini natijasini beryapti sportchi saytdan xudoqarim o'zbekiston osiyo kubogi saralashda tailand bilan bitta guruhdan joy oldi ayni vaqtda biz tailand bilan o'yinda favoritmiz deb ayta olasizmi savolimiz rechkadanizga ikkinchi savolimiz rechkadanis o'zbek sportchi saytiga bergan intervyusida biz himoyaviy o'yin bilan natijaga erishamiz degandilar bu raqibga qarab o'zgaradimi himoyaviy o'yin yoki hujumdagi resurslarimiz yetarli emas deb o'ylaysizmi So first question was that in the group stage for the Asian qualifiers we have Thailand national team. So what do you think in the game against Thailand? Can we consider ourselves as the favorites, as the better team? And the second question, in one of your interviews you said that we can get the result if we can play the defensive style football. So he's saying that can we change our style according to the rival? I know, but it's different when we're talking about the results in Asia or let's say inshallah that we will be in World Cup. Biz albatta inshallah jahon chempionatiga chiqishga umid harakat qilamiz. Achieve the result with so open game how juda ham ochiq futbol bilan natijaga erishish oson emas. Was let's say normal for Uzbekistan national team. Oldin Uzbekistan terma jamoasi uchun qanday bo'lgan? Oldin normal bo'lgan narsa. We will play Sri Lanka, they will stay. Hozir masalan biz Sri Lanka bilan o'ynaymiz. Ular yotib oladi himoyaga. Maldives, they will stay. Maldiv orollari yotib oladi himoyaga. Tailand. So Tailand. Tailand. Yes, we are favorite. Biz favoritmiz to'g'ri, Tailand bilan. We are better rating. Biz rating bo'yicha ham ulardan yaxshiroqmiz. Ikkinchidan boshqa omillar ham bor. I just ask for you. Men prosta sizdan you will write what you want. So'ramas, siz nima deb xolasiz, shuni yozishingiz mumkin. Men ishimni bilaman. Can be very difficult. Tailand juda ham qiyin o'yin bo'lishi mumkin bizlar bilan. Tailand. Because I know they have very fast players. Chunki ular juda tezkor o'yinchilar bor. And they will stay back and they and va ular himoyadan turib kutadi qarshi hujumni. Hammasi bo'lishi mumkin bu uchrashuvda. Men o'sha uchun specially Tailand. Barcha ularni juda ham hurmat qilaman, barcha jamoalar qatori. The matches with quality not with luck because you can o'yinni siz sifatli o'ynasangiz yetasiz faqat omad bilan emas 1-0 yutdingiz gol urdingiz
Bu narsa yeterli emas faqat, lekin Tayland juda ham organizovni tartibli jamoa. Men ular juda ham ko'p uchrashuvlarni kuzatdim, oldingi uchrashuvlarni. Hozir bilmayman ular qanday holatda. To'g'risi, hozir hali ko'rganim yo'q. Endi ko'ramiz, tahlil qilamiz, kuzatamiz. Shri-Lankani ham, Maldiv orollarini ham barchasini analiz qilamiz. Mahammasini jiddiy yondashaman barchasiga. Va o'ylaymanki, futbolchilar ham ularga jiddiy yondashadi. So, but we are favorite. Lekin biz favoritmiz, odatdagidek. Biz favoritmiz bu uchrashuvdan oldin. We play, we are better, but we have biz ulardan yaxshiroq o'ynaymiz. Lekin bu narsani biz maydonda ham ko'rsatishimiz kerak. And especially because June. Iyunda. June is very difficult time, let's say, for the national teams. Terma jamoa uchun juda ham qiyin vaqt. All over the world, nobody wants to play the games in June. Iyunda hech kim o'ynash xohlamaydi, hech qaysi terma jamoa o'ynash xohlamaydi. Chunki o'yinchilar hammasi charchagan. Ular chempionatdan keyin dam olish xohlaydi. Ko'pchiligi, lekin konsentratsiyani saqlash oson emas. It's not okay and you have to. Shu sababdan ham futbolchilarni o'sha paytdagi holatiga ham qarab, shundan tanlab olishimiz kerak o'yinchilarni. The players can come tired and charchagan holda kelishi mumkin, hamma narsa bo'lishi mumkin. This is now first time about the pandemic. Bu pandemiya situatsiyasida birinchi marta biz bunday holatdamiz masalan. Before it's different to play against, let's say, like you said, big team. In football can happen. Futbolda ham narsa bo'lishi mumkin. Ko'rasizlar, birinchi marta javob uchrashuvi yo'q. Bitta guruhda 3ta o'yin bo'ldi. Bu birinchi marta. O'sha uchun har narsa bo'lishi mumkin bitta uchrashuvda. In this competition now with just one game. Bu bitta o'yin bilan biz har bir o'yinga juda ham jiddiy yondashishimiz kerak. Yondashishimiz kerak har bir o'yinga. Bu narsa ham narsa bo'lishi mumkin, muammo paydo bo'lishi mumkin. I'm not afraid. Men qo'rqayotganim yo'q. I have to just to send a message. Lekin faqat men bu xabarni barchaga yetkazishim kerak. I know what can be. Har narsa bo'lishi mumkin. Biz murabbiyni to'xtatib qo'yishimiz kerak. 2007-yilga Usmon Qudratch bizda asosiy anaqa bor, yaqinda biz muhokama qildik 2007-yil bo'yicha Zayniddin Tojiyev bu yerga asosiy nomzod bo'lib turibdi. Kim hamma bilasiz, Zayniddin Tojiyev o'zi ham 2007-yil bolalar bilan ishlayapti va juda ham sifatli va o'zining ishiga professional yondashgan holda Zayniddin ishini nima qilibdi. Shuning uchun asosiy nomzodimizdan anaqa Zayniddin Tojiyev katta ehtimol bilan agar mana biz yana bir muhokama nima qilamiz, Zayniddin Tojiyev shu terma jamoani boshqarsa kerak bo'ladi. Savolim bor edi. Terma jamoa ishlayotganda yo'q oldi, hozir prezentatsiyadan ko'rmadi. Keltiraman, kelmadan shu haqda ma'lumot berdim. Sevil Zeperov xabaringiz bor, 2005 va 2006 yilgi bosh murabbiy edi. Endi to'g'ri yondashadigan bo'lsak, murabbiy bitta jamoa bilan bor e'tiborini, konsentratsiyani yo'llab, o'shaning sifatiga har kuni o'sha bilan yashash kerak. Ikkita jamoani nazorat qilish bu sifatni yo'qotish degan. Shuning uchun bizda trenerlar komiteti bor bizda. Ular o'tirib, maslahatlashib, serverga ham, o'sha murabbiylarga ham shunaqa bir tavsiya berildi. Ikkita jamoa emas, bitta jamoani boshqarish to'g'ri bo'ladi va server yo'q, hali bu aniq anaqa emas. Server anaqaga ketgan. Hozir bilasizlar, pro litsenziyaga o'qiyapti. Pro litsenziyada stajirovka o'tish kerak. Stajirovkani qaytib kelgandan keyin biz yana yakuniy muzokaralarni o'tkazamiz server bilan deb, keyin ommaviy axborot vositalariga ham e'lon beramiz. Keyin yana bir savolim bor edi, Usmon Qudratchga hozir prezentatsiyada Temur Kapadze jamoasidan kelib ko'rindi, bu yuringiz. Milliy terma jamoa gap yo'q, hammasi FIFA bunda bor. Oldinlari masalan 123 terma jamoasi muhim musobaqa oldida turibdi, tushunib turibmiz, Toshkentda bo'ladi, yana Osiyo o'yinlari bor, lekin FIFA mast qilmasa ham yig'ilib qo'yilganda, masalan may oyida 15 kunlik yig'in bo'ldi. Adashmasam Superliga vaqtida 3 o'yin bor Olimpiyada. Shu masala PFLda muzokara bo'lganmi, demoqchimanki, Olimpiya o'yinlar qoldirilsa, ba'zi bilgan rag'bat bo'ladi. Katarimizga yaxshi futbolchilar, yaxshi chempionatdan yuborgan yaxshi futbolchilar. Har yil taqvim o'zgardi, chunki sizdan boshidan kechirganmizda, oldingi bosh murabbiylar kelib o'tirdi. Ham bo'lgan, FIFA mas'ullariga yuborgan, natija bo'lmaydi. Hozir kapatsiya
Здесь то, что показано, это было запланировано, но мы поговорили и с Тимуром Кападзе, и с Диором. Последняя игра может сдвинуться, последняя игра перед отъездом на Дубай Кап. А все остальные две игры. Buni bu ham можно мы обсуждали FFL'da. Agar sizda bo'lsa, oldinlari taqvim deyarli har kuni nimadir o'zgaradi. Har turda nimadir yo'q, vaqt o'zgaradi, yo'q, kun o'zgaradi, nimadir o'zgaradi. Hozir bunaqa deyarli o'zgarish yo'q, to'g'rimi? No, lekin mana shu terma jamoaga uyda o'tadigan Osiyo chempionat tayyorgarlik ko'rish bo'yicha murabbiylarni iltimosiga binoan bu yerda muhokama bo'ldi, PFL, UFA, terma jamoa bo'limlar bilib o'tirib muhokama qilishdi. Bu yerda ozgina o'sha oldindan rejalashtirilgan o'sha terma jamoaning tayyorgarligi uchun birinchida FIFA kuni boshlanmoqda. Lekin birinchida U23 ham boshlanmoqda. To'g'rimi? FIFA kuni birinchida boshlab, birinchida biz terma jamoani yig'a olmaymiz-ku. To'g'rimi? Hech bo'lmaganda bir hafta 10 kun tayyorgarlik uchun murabbiyga vaqt kerak-ku. Shuning uchun shu nuqtai nazardan faqatgina terma jamoani manfaati PFL bilan o'sha barcha taqvimga oldindan o'ylangan holda bu rejalashtirilgan. Hech qanaqa syurpriz yo'q. Hammasi oldindan hammasi xabardor, hamma buni biladi. Bu yig'ilishlarimizda birgalikda muhokama qilganmiz. Birinchida boshlansa-da, birinchida jamoani yig'sak. Musobaqa FIFA kunidan ham o'tib ketyapti. Shuning uchun agar oldinroq terma jamoa uchun o'yinlar 8-chi, 11-chi, 14-chida o'tadi, to'g'rimi? Birinchida jamoani yig'sak, bemalol bir hafta bor. Hattoki bitta o'rtoqlik o'yini o'tkazishga ham vaqtimiz bor-da. Olimpiya terma jamoasida bunday imkoniyatni FIFA bermayapti. Shuning uchun majburmiz oldinroq yig'ishga. Boshqa yo'limiz yo'q. Hozir mana prezentatsiya berildi-yu, masalan, qaysidir terma jamoani yordamchi murabbiylar bilan berilganda yaxshi. UFA saytida mana shu narsalar bo'lsa, menimcha hamma yaxshi bo'ladi. Masalan, qaysi terma jamoadan Jeparov ketdi, yo'q bo'lmasdi-ku, masalan, to'ppa to'g'ri 100% qo'shilaman. Yozib olsanglar, har bitta terma jamoani murabbiylar shtabidan boshlab rejasigacha turish kerak. Muxlislar kirib, bemalol ko'rib, o'qib, ma'lumot olishga imkoni bo'lishi kerak. Bu juda ham to'g'ri taklif. Nima taklif bo'lsa beringlar, qilamiz. Necha kun vaqt kerak qo'yishingiz? Necha kun? 2 kun. 2 kun, xudo xohlasa. Nahama. Salom shoq. 2019-yil may oyida rahbariyatga keldingiz. 2022-yildan keldingiz. Va oralarda intervyularingizda ham suhbat demak o'tiribsiz, o'rganyapmiz, ishlayapmiz deb aytdingiz. Lekin shu vaqtgacha natija ko'rmadik. Bu rost gap. 2022-yil may oyida keldik. Endi Olimpiadada ham, Jahon chempionatida ham, Osiyoda ham klublarimiz qanday natija ko'rsatmadi. 2022-yilda natija bo'ladimi? Rahmat. Siz futbol o'ynaganmisiz o'zingiz? Yaxshi. Unda yaxshi tushunishingiz kerak, futbolda natijaga erishish uchun mana men yaqinda Yaponiyalik mutaxassislar bilan o'tirib gaplashdim-da, ayollar futboli bizda endi ancha orqada qolib ketdi-ku. Sizlar bizni mana shu kunda boshlayotgan ishlarimizni, shu yilda boshlayotgan ishlarimizni qachon boshlagansizlar? Mash qadamimizni qachon bosib o'tgansizlar? Biz hozir bosib o'tayotgan mana boshida aytdim-ku, zamonaviy sport texnologiyalari, murabbiylarning ta'limi,
futbolchilarni har birta anaqada mashg'ulotda o'sha analitik yondashish, ularni ruhiyati bilan shug'ullanish, dietologiya to'g'ri qotayotdimi yo'qmi yoki borib choyxonada oshayotdimi degan masalalar ko'p-da bu yerda. Shu yo'nalishni biz hozir hammasini tartibga qo'yganmiz. Qanday bo'lish kerak bo'lsa, shuni qo'yamiz. Sizlar shu qadamni bungacha masala ko'tarilmagan. Qanchadan boshlagansizlar desam, bir 30 yil oldin boshlaganmiz deydi. Da, orqaga qaytib esladim, 30 yil oldin biz mash qadamni bosib o'tganmiz deydi. 30 yil. Keyin o'zining natijasini sekin-sekin hozir tizimli ravishda berib kelyapti. Sizga qaysi variant ma'qul? Bir marta jahon chempionatiga chiqib yana 20 yil, 25 yil yo'qib ketishmi yoki tizimli rivojlanib olib keyin doimiy ravishda jahon chempionatlari, katta-katta musobaqalarda qatnashish. Qaysi biri sizga ma'qul? Tizimli rivojlanish uchun bu pastdan qurib chiqadimi? Pastdan shu har birta hozirga aytayotgan gaplarimiz mutaxassislar bu futbolni bitta ikkita odam qurmaydi. Futbolga 60 mingga yaqin odam futbolda ishlaydi. 60 mingga yaqin. Klublar, terma jamoalar, shu umuman futbol tizimida ishlayapti. Agar har bittasi professional bo'ladigan bo'lsa, ana o'shandagina natija bo'ladi. Har bittasi u yaxshi ko'rsa ishini, har bittasi har kun futbol yaxshiroq bo'lish uchun harakat qilsagina nimadir o'zgarish bo'ladi. Lekin futbolni aldab bo'lmaydi. Futbolda hamma narsa to'g'ri tizimli yo'lga qo'yib, bolalarni mana bitta mana olimpiya terma jamoasining negizida ko'ryapmiz-da. O'z sezasizlami yo'q, o'sish. Sezasizlami, bolalarni rivojlanishi sezasizlami? Bizani xursand qiladigan bu superliga chiqishi yoki qanaqadir narsa emas, yo'q. Professionallikni singdirib boramiz bolalarga. O'zi professional futbolchi qanaqa bo'lish kerak? Afsuski, mana 2011-yil Meksikadagi jahon chempionatida qanday xursand bo'lgandik. O'zbek futbolida kelajak futbolchilari bor ekan. Dunyoda 8-ta liga kirdik. Lekin professionalizm yetishmagan tufayli o'sha boshligidan professionalizmni bolalarimizga singdirib bormaganligimiz tufayli bu bolalarni yo'qotib qo'ydik. Professional bilish kerak, nima mumkin, nima mumkin emas. Nimani qachon qilish kerak, nimani qachon qilish kerak emas. Professional bilish kerak. Agar shu tizimni qo'yib, bolalarimizni yoshligidan shunga o'rgatib bormasak ekanmiz, suchangli natijalar bo'ladi, lekin tizimli rivojlanish bo'lmaydi. Shuning uchun bizning asosiy maqsadimiz tizimli rivojlantirish futboli. Bir relsga qo'yib olsak, albatta kelajakda juda katta natijalar bo'ladi. Bilaman, bu men kelayotganda bilardim, bu yaqin 2-3 yilda ishlasa bo'lmasligini. 4-5 yilda ham ishlasa bo'lmasligini. Bilardim, chunki pastda nimalar bo'lgan bo'lmaganligini bilardim. Xalqaro Gollandiya, Germaniya nima bilan shug'ullanayotganini bilardim. Qanday rivojlanish yo'llarini o'tganligini bilardim. Qachon ular mana shu yo'llarni bosib o'tganini bilardim. Shularni hammamiz mana birgalikda hozir singdirib to'g'ri yo'lga qo'yib olmasak, yana davom etib turadi. Suchayni natijalar bo'lishi mumkin. Lekin o'sha mana olimpiya misolida hozir aytaman, olimpiya har kungi bu bolalarni nima deydi? O'sha dietologiyasi, farmakologiyasi, vitaminizatsiyasi, vastanavleniyasi, har bir treningdan keyin tahlil, har bir treningdan oldin teoriya, har bir o'yindan oldin teoriya, o'yindan keyin teoriya, aql bilan futbol o'ynashni o'rgatib, bir tizimli rivojlantirish kerak. Keyin mana bu yerda umuman boshqacha natija bo'ladi. Rahmat. Marhamat, bergan qanaqa savolingiz bo'lsa javob berish tayyormiz. Alohida. Marhamat, agar shunaqa taklif bo'ladigan bo'lsa, biz qilib beramiz. Misol uchun marhamat, mana bu yil terma hamma narsa ochiq, bemalol berishimiz mumkin, shaffof. Bu yil terma jamoalarni o'quv yig'in mashg'ulotlari, xalqaro musobaqalari, xalqaro uchrashuvlariga 6 milliard 370 million pul homiylar hisobidan biz nima qilganmiz. Rejalashtirilgan, hisob-kitobi qilingan, yilni boshida mana rejani ko'rdinglar-ku. Shu rejani har bittasini hisob-kitobi bor.
6 million. O'sha hisob kitob bo'yicha agar qanaqa savol bo'ladigan bo'lsa, biz har qanday savolga javob beramiz. Hech narsa bepul bo'lmaydi-ku. Hammasini tegida hisob kitobi bor, uni moliyalashtirish manbai bor. Marhamat, biz har qanaqa savolga javob berishga doim tayyormiz. Ko'proq deydi bo'lmaydi. Hali u fan asosan telegina kanal tuzadi. Nailis bo'lib lenta to'ldiradi. Yo, endi hamma narsa nimadan boshlanadi? Rejadan boshlanadi, to'g'rimi? Agar siz rejalashtirmaydigan bo'lsangiz, ishingiz pala-partish bo'ladimi? Yo, rejalashtirsangiz pala-partish bo'ladi. Qanaqa qaysi yondashuv yaxshi? Odamning mentasi ketadi. Odamning mentasi ketadi. Bu yerda onlayn bo'lib o'tiradi. Doğru, sizga savol. Boshqa bunaqa narsani qo'ymaydi. Ochig'i doim ham kuzatishga vaqtim ham yo'q. Lekin o'zi undan ko'ra viloyatlardagi musobaqalarni, bolalar futboli bilan mana shu nimalarni ko'proq qo'yib, ichki anaqalarni ko'rsam, kattaroq anaqa yig'ilish bo'lsa. Shuna bo'lsa, okey. Inobatga olamiz, rahmat. Assalomu alaykum, sportchi Yaqubxo'ja, savolim sizga edi. Mana futbolimiz rahbariga aylanganingizga uncha ko'p bo'lgani yo'q. Yo'q, mana ham rahbarim bor. Rahbar bor. Shu vaqt davomida siz bilan, ya'ni sizga eng katta muammo tug'dirgan narsa nima bo'ldi futbolimizda? Menga shu juda ham qiziq, mana shu yerga kelgan qiziq bo'ldi. Eng katta muammo bu infratuzilmamizni o'sha biz xohlagandek rivojlanmaganligi. Ya'ni ancha oqqa. Yo'q, bittasi bu. Infratuzilma o'sha yetarli e'tibor qaratib, hattoki shunday stadionlar borki, uni maysasini parvarish qiladigan mutaxassisi yo'q. Stadion maysasini parvarish qiladigan mutaxassissiz tasavvur qila olasizmi? Men tasavvur qila olmayman. Lekin bu narsani hech kim nazorat ham qilmagan. O'zi maydon qanaqa bo'lishi kerak? Futbol maydoni o'zi nimalardan iborat bo'lishi kerak? Uni texnologiyasi, standarti degan narsalar yo'q, bo'lmagan. Mana shu viloyatlarda yurib ko'rdik, shunga amin bo'ldik. Tushunadigan mutaxassisdan deyarli qo'l bilan sanasa bo'ladi. Bitta qo'l barmoq bilan. Maktab bo'lmasa o'quvchini qayerda o'qitasiz? Futbol maydoni ham maktab vazifasidadi agar uni solishtiradigan bo'lsak, to'g'rimi? Futbol maydonlari ko'proq bo'lishi kerak. Biz ko'rdik, qancha futbol maydonlari o'rnida har xil binolar qurilgan anaqalarni ham ko'rdik. Ko'rdik-ku buni ham. Yaxshi, rahbariyatimizga rahmat. Bularning ko'pchiligini ko'plarni oldi olindi tabii. Ko'plar oldi olindi. Bo'lmasa undan ham ko'proq futbol maydonlarini hozir yo'qotgan bo'lardik. Eng kerakligi ommaviy futbolni rivojlantirish uchun bizda futbol maydonlari ko'p bo'lishi kerak. Germaniya aholisining 20% muntazam ravishda futbol o'ynaydi. O'zbekistonda qancha? 1% ham chiqmaydi. 1% ga yaqin. Muntazam o'ynaydigan. Nimaga? Sharoit yo'q. Ana hurmatli prezidentimiz yaqinda aytdilar, har bir mahallada sport maydonchasi bo'lsin, futbol kichkina maydonchasi bo'lsin deb topshirib berdi. Bu ham yilma-yil bir anaqa bilan bo'ladi, reja bilan. Ana keyin ommaviylik yoshadi. Joy bo'lmagandan keyin yosh bolalar qalb borib qatki futbol o'ynasin. Biz hozir mana bolalar futbolida ham juda katta anaqa qilmoqchimiz. Xalq ta'limi vazirligi bilan kelishuvga erishdik. Futbol maydonlari bor xalq ta'limi tasarrufidagi maktablarda maktabda futbol programmasini joriy qilish. Maktabda futbol. Ya'ni sinfga sinf, yoshligimizda o'zim o'ynardik-ku. Jismoniy tarbiya darsining o'rniga chiqib futbol o'ynash. Avvalambor sinfga sinf, keyin maktabga maktab, keyin tumanlar o'rtasida shuni respublika miqyosigacha olib chiqish. Bu ham bitta katta ommaviyligiga turtki bo'ladi. Agar o'sha maktabga maktab, sinfga sinf futbol o'ynalayotganda murabbiylar kelib o'sha o'yinni ko'p tomosha qiladigan bo'lsa, qattiq iqtidorli bo'ladi. O'zi bilmaydi iqtidorligini, uni ota-onasi ham bilmaydi. Lekin o'shanda iqtidor borligini seleksioner, murabbiy olib, o'sha musobaqamizni tashkil qilganimizni borib ko'rib o'tiradigan bo'lsa, bitta-ikkita futbolchi o'sha yerdan chiqadi. Keyinchalik balki katta futbolchi bo'lib ketar o'sha. Shuning uchun buni ham biz hozir maktablarda bor-da sharoit. Ko'p maktablarda futbol maydoni bor, zali bor. U yerda tashkil qilsak bo'ladi. Lekin ko'p mahallalarda
parçalı bu infratuzulma yok. Bu bir. İkincisi, mana bizim akademiyalarımız ham ko'rib, aylanib chiqqanmiz. Akademiya, futbol akademiyasi deganda mana bilmayman, juda bir katta futbolni oliy bir o'quv yurtiga anaqa taqqoslasa bo'ladi. Bu yerdagi murabbiylarning bilimi saviyasi shunaqa bir yuqorida bo'lish kerak, ular o'zining ishini bir doktori, professori deb bo'lish kerak. Akademiya degan nom bor. Men boya aytdim-ku, yillar mobaynida afsuski bir qattiq nazoratmi bunaqa bo'lmagan, litsenziya olish mash qog'oz uchun. Qog'oz uchun o'qilgan. Buni ham to'g'risini aytishimiz kerak. Bu ham adolatdan. Qog'oz uchun o'qilgan, bilim uchun emas. Bilim uchun o'qilganda edi, hozir umuman boshqacha bizda ish tashkil qilingan bo'lardi. Uchib-tinib uchun protsess nuqtai nazardan aytilmandi. Chunki mana Odironjon uchun borib kelyaptilar, o'zimiz ham mutaxassislar borib kelishyapti. Hozir bitta yangilikni yechim kerak. Shunaqa bir tizim qilmoqchimizki, federatsiyada situatsionni ekran bo'ladi. Akademiyalarga video kameralarni qo'yamiz, video kameralarni. Har bitta murabbiyning rejasi bo'lishi kerak. Mana anaqaga boramizmi? Akademiyalarga borganda murabbiyning hattoki bir ish rejasi ham bo'ladi. Bugungi treningga nimadan iboratligi. Shunaqa bir ahvolga kelib qolganmiz-da. Bunaqa bo'lishi mumkin emas bu. Shuning uchun o'tirib, shu mutaxassislar o'tirib, har bitta akademiyada trening proses qanaqa yo'lga qo'yilyapti. To'g'rimi, noto'g'rimi, o'sha joyida uni xatosini to'g'rilash. Shunga majbur bo'lamiz qilishga. Buni ham qilish loholisi rejamizda bor. Bu ikkinchisi. Uchinchisi oldin ham gapirganmiz, inventar. Futbol to'plarini sifatini ko'rganmisizlar? Bo'simlarga, bolalar o'smas sport maktablariga borib ko'rgansizlar? Men ham borib ko'rganman. Har bitta viloyatda har yillar mobaynida bir bilasizlar qanaqa yondashuv bo'lgan va bu to'plarning sifati bir yilga beriladi to'p. 10 to'p. 15 to'p beriladi, lekin uni sifati nar borsa 1 oy, 1.5 oyga yetadi. Aka, nima qiladi futbolchi? Qopdi yo'q. A qopdi siz trening protsessi to'g'ri tashkil qilib bo'ladimi? Bizni tahlilimiz bor, mana ukamiz 2019-yil to'g'risida gapirdi, men juda ham yaxshi ko'raman tahlil bilan yondashishga hamma narsani. Tahlil, keyin tahlillar asosida siz reja qilasiz. Tahlil bilan yondashganda umuman respublikadagi futbol maktablariga bitta bolaga 9 ta bolaga bitta qopdi to'g'ri kelyotgandi. 9 ta bolaga bitta qopdi. Qanaqa o'quv yig'im mashg'ulot to'g'risida gap borishi mumkin? Qanaqa sifat to'g'risida gap borishi mumkin? Bu yillar mobaynida shunaqa bo'lib keldi. Yillar mobaynida. Chunki sifat inventari sifati, ekipirovkani sifati. Shuning uchun mana shu narsalarni tuzatib olishimiz kerak. Eng katta qiyinchiligiga duch kelganimiz mana shu narsalar, chunki busiz futbolni rivojlanishini tasavvur qilib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Biz hammasini yo'l-yo'lga qilib, mana vazirlikda ham, bu futbol assotsiatsiyasida ham, umuman futbol jamoatchiligiga ham sal yordam berish kerak, qaysi ma'noda. Qaysidir viloyatda, qaysidir futbol maktabida, qaysidir sport maktabida qanaqadir bir tashkiliy jihatdan yoki sifat jihatdan yoki qandaydir kamchilikni ko'rsa, to'g'ridan-to'g'ri bizga yetib, shuni to'g'rilashimiz kerak. Biz bu muloqotga doim tayyormiz. Chunki maqsadimiz bitta. Futbolni rivojlantirish maqsad bitta. Har kuni chiqib gapirmasmiz, anaqmas, har maqtanadigan narsam o'zi yo'q, lekin eng qiyin ish mana shu ko'z ko'rinmaydigan ish. Eng qiyin ish. Ko'zga ko'rinmaydi. Lekin mana shu narsalar joy-joy qo'ymagunimizcha tizimli rivojlanish to'g'risida gapirib bo'lishi mumkin emas. Savolingizga qaytamiz dedi. Siz boshida kelganingizda sizga mahalliy murabbiylar yordam berishdi, ba'zi tarkib shakllantirishdi. Hozir ham mahalliy murabbiylar bilan maslahatlashyapsizmi yoki to'liq tarkibni o'zingizning tanlovingiz asosida chaqiryapsizmi terma jamoaga? When you came to the national team, maybe the first training camps, maybe the local coaches were helping to you, consulting with the selection of the players for the national team, but currently what do you think? You still consulting with them or now you completely you choosing the players for the national team? No, normally for the first match I listen
Albatta birinchi uchrashuvga men albatta Ravshan Haydarov va barcha boshqa murabbiylarning fikrini olganman o'yinchilar bo'yicha. Lekin hozirda qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Hammasini o'zimiz tekshirib, barcha o'yinchilarni tanlab olishga hamma klublarni kuzatamiz. More matches. Iloji bo'lsa ko'proq o'yinlarni kuzatishga harakat qilyapmiz. And choose by myself. Va o'zimiz o'zim tanlashga hammasini o'zim kirishganman. How do you think that somebody else chose the? Ya, nima deb o'ylaysiz? Kimdir yordam beryapti deb o'ylaysiz o'yinchilarni sotib tanlashda? Bilganimni so'ramasdim buni. No, I just want to ask. I don't know, that's why I ask. Endi bu futbolga bo'lgan xiyonat ham, agar kimdir terma jamoa murabbiyiga qanaqadir bir bosim o'tkazadigan bo'lsa, boy aytdim-ku, bir zamonda bo'lgan shunday xiyonat eng kerakligi bular o'zlari borib o'yinda hozir Navbahor Nasaf o'yiniga boradilar. You going to visit the Navbahor Nasaf o'yiniga boradilar. Yeah. Ha. Sport sosiyatdan javob qilasizmi? Men ham savolim shu bosh murabbiyga O'zbekiston milliy terma jamoasiga aylanganingizdan keyin startap sifatida Shomurodovni tayinladingiz. Nima deb o'ylaysiz? Maydonda o'quv tomonida futbolchilarni oldinga boshlaydigan, kerak bo'lsa baqiradigan ko'rsatmalar bera oladigan boshqa futbolchi, boshqa nomzod yo'qmi yoki Shomurodov sizni nazarda ideal shartdormi? We know that the captain of the national team was selected as Eldor Shomurodov as the captain by your side, but what do you think? There is no other player in the pitch who can motivate the players, who can lead the players, so the from your opinion he was the best option? No, this is my way how I choose the bu man o'z uslubim qanday qilib kapitan tanlash bo'yicha. There is no other reason. Hech qanday boshqa sabab yo'q. More caps. Kim ko'p o'ynagan bo'lsa terma jamoada eng ko'p o'ynagan o'yinchi is more caps bo'ldi. More caps ko'p o'ynagan. Trofey yutgan. Yo'q, caps uchrashuv. More caps mean cap, trophies? No, cap. O'yin. More games. More games. Who has more? Kim ko'proq o'yin o'ynagan bo'lsa, more games and he's the captain. Shu kapitan sardor bo'ladi. Look, to lead the team. Jamoani oldinga boshlash. It's not necessary that you have buning uchun kapitan payasga bo'lish shart emas, sizda bog'ichi bo'lish shart emas. Nothing with this. Bu narsa hech narsa hal qilmaydi. There can be another player. Boshqa o'yinchi bo'lishi mumkin. Lider bo'lishi mumkin maydonda. For some reason I choose like this. Lekin men o'zimni fikrim bo'yicha boshqa o'yinchi qo'ygandirman. Understand me? Tushunalim? You know the leader it's yetakchi. Not the coach. Cannot murabbiy you are the leader san lidersan yetakchisan degan bilan u yetakchi bo'lib qolmaydi. Shunaqa agar uni qila olmasa u ish yetakchi bo'lib qolmaydi. So you have the person. Shuning uchun maydonda shunaqa o'yinchilar bor. Leaders and the team. O'zida shunday tug'ma shunday qobiliyati bo'lsa bu ish amalga oshiriladi maydonda. Savolim davom o'sha murabbiyni. Another question. Misol uchun Eldor Shomurodovda kapitanskiy bog'ichi bordi. Futbolchilar o'ylaydi baribir terma jamoa murabbiyni maydondagi birinchi va o'ng qo'li. Shuningdek misol uchun bu tomondan Shukurov ko'rsatma bersa, bu tomondan Masharipov ko'rsatma bersa, futbolchilarda anglashilmovchilik bo'lmaydimi? Qaysi birini birinchi o'ringa qo'yishmasin? He's saying that Eldor Shomurodov as the captain, of course, he has the armband of the captain. But if Otabek Shukurov or Jaloddin Masharipov wants to give some instructions to other players, they do it. Ular bar qiluradi bu ishni. Otabek Shukurov ham, Shomurodov ham qiluradi, instruksiya beraveradi o'yinchilarga. Bitta narsa. They are allowed to. Ularga ham shu ruxsat berilgan. They have the players. They have to communicate with. Ular bir-biri bilan gaplashish kerak, podkast qilish kerak. Bu normal narsa. Faqat bu degani bitta yetakchi maydonda bitta u qiladi degani emas. Faqat u gapiradi, hamma narsa u qiladi degani emas. Ular bir-biri bilan gaplashib, a lot. Juda ko'p gaplashadi maydonda barcha o'yinchilar. You know, more than who is the captain in the team? Because you mentioned now Masharipov and you mentioned masalan, siz javobni Masharipov aytib o'tdingiz. Shomurodov aytib o'tdingiz. I thinking in this moment. Bu situatsiyada men nimani o'yladim, bilasizmi? Siz aytganingizda. For the national team. Terma jamoa bo'yicha nimani o'yladim? What is the problem today if I have to play the games? Bilasizmi nima muammo bo'lishi mumkin? Who is the captain? Kapitan emas muammo. Kapitan kim bo'lishi? Don't play in the clubs. This is hozir muammo ular klubida o'ynamayotgani muammo bo'lishi mumkin. Masharipov, Shomurodov klubda o'ynashmayapti. This is my. Man bozi mana haqqi muammom. Kim kapitanligi emas. I don't care who is captain. Menga farqi yo'q kim qaysi kapitanlik bog'ichi bilan o'ynayotgan. Shomurodov here play 90. Men xolima Shomurodov 90 minut o'ynashini, Masharipov 90 minut o'ynashini. Hammasi tayyor bo'lib kelishini xolima terma jamoaga. And then who will be captain? Kim kapitan bo'lishi
I don't care. Menga vashi farqi yo'q desam ham bo'ladi. Kerak bo'lsa yoshroq o'yinchini qo'ysa ham bo'ladi. Bitta anaqa terma jamoada 11 ta futbolchi bo'lsa, 11 ta lider bo'lish kerak. 11 ta lider, 11 ta yetakchi. Kimdir lider bo'lib qolganda faqat shu bitta lider gapga xulosa olmaydi. Biz nimaga bu ruhshunoslikni hozir futbolda ana qilamiz? Bolalarga singdirib borib, analiz bilan ishlaymiz. Bu yetakchilik anaqasi yetishmayapti bolalarga. Yetakchilik sifatlari yetishmayapti. O'z qo'liga bir qiyin situatsiyada o'zining bir yetakchilik xislatlarini ko'rsatib, hammani bir zavodni o'ylab bo'ladi-ku Usmon Qudratov. Mana shunaqa qilib yetishmayapti futbolda. Bu eng asosiy muammolarimizdan bittasi va terma jamoada kechirasiz, 11 ta ruhan kuchli har qanaqa bosimga tur beradigan, har qanaqa bosimni yengib o'tishga qo'rqmasdan maydonga chiqadigan futbolchi bo'lmasa, unda kapitan nima qilar edi bitta kapitan? Not better on captain himself alone can be better. One bit yetakchi bo'lish kerak. That's why we need to have captain leaders. Al Hasan Aloti boytdan beri ayollarga bir savol beraman deyaptilar. Futbol bilan ayollarni murabbiylar uzr so'ramoqchiman. Sorry, uzr bilmay desam. Terma jamoalar umuman futbol bilan omma orasidagi bog'lar ko'pli jurnalistlar. Ularning munosabati juda muhim bo'lishi kerak. Xabardor jurnalistlarimizdan birontasi kelgan futbolga munosabati shu. Endi ikkinchi tomonda sizni politch ommaga bo'lgan munosabatingiz bitta katanizm qo'yingiz. Ayollar futbol hammasi bitta qo'shib. Nima maqsad? Ayrilash, qurilash bo'lmasa, katanizm butun murabbiylar shtabi bilan birga uchrashsak yaxshi bo'lmasmi? Bular bilan uchrashib qilsak yaxshi bo'lmasmidi? Lekin bir joyga chiqib bulka qilasiz. Bu ham ommaga bo'lgan sizlarni munosabatingiz emasmi? Bunaqa uchrashuvlar biz uchun kerak, bu uchun kerak. Jurnalistlar, muxlislar, ishqibozlar, butun o'zbek xalqi oldida ko'prislarimdan birisi ko'prislar. Ularni munosabati hozir yetsin. Birorta zabardast jurnalistni ko'rmaydi, buni kimga qo'yamiz? Jumak butun pulni o'tiraman. Endi sizlarni ahvolingiz, ommaga munosabatingiz hammasi bir joyga chiqib qo'yildi. Bular qanchalik muhim gap? Mana buni qarang. Zal futbolimiz qanchalik muhim, qancha ishlar voqealar bo'lib o'tdi. Bizga sevaramiz. Kam terma jamoamizga qancha savollar. Bizga sevaramiz. Muhokama qilamiz. Qaray ahvol, hamma bir xil savol beradi. Sariya bu. Yosh boshlovchi bo'lgandan boshqa katta hech kim qatnashmaydi. Bu kitobda bunda futbolga bo'lgan munosabat odam ajablantiradi. Juda to'g'ri aytasiz. Bu nimada mana o'zbek futbol sport jurnalistlariga ko'pchiligi ustoz bo'lgan Davron Fayziyev bu yo'nalishda mana ko'pchiligidan ustozlar bo'lsa kerak. Marhamat, juda zo'r taklif berdilar. Hozir qanday tashkil qilishimiz kerak? Nimada qilishimiz kerak? Mana Hasan aloqa jon kuydirib gapiryaptilar. Shuni biz ochiqroq bo'lib, agar alohida murabbiylar shtabi bilan bir tashkil qilish kerak bo'lsa, uchrashuvni tashkil qiling. Muammo yo'q. Hech qachon Srechka Katanitsa men yo'q, yopilman degan emas. Bular ham yopilman degan emas. Har qanaqa terma jamoa ochiq. Sizdan taklif bo'ladigan bo'lsa, biz tashkil qilaveramiz. Marhamat. Muammo yo'q. Taklif beringlar. Biz tashkil qilaveramiz. Muammo yo'q. Ayollar futboliga savol bermoqchimisiz? Marhamat. O'sha bu zaytun bilan futboldan javob berdim. Men yurtim bergan asl javobdir. O'sha ayollar futbolda yoritishda ham ancha oqaroqlar, transferlar chiqadigan ham o'zim terma jamoa tarkibini bilish uchun Wikipedia'da ancha qidirib topolmadim. Keyin terma jamoa murabbiyiga savolim asosan jamoaga jalb qilingan o'yinchilar birinchi ikkinchi o'rindagi Saudiyaga bunyod qildi. Biz bilamiz o'sha bundan ancha yillar oldin sevinch jamoasi 7-8 kabi chempionlar yaxshi jamoalar. Bundan tashqari o'sha faqat Saudiyaga bo'lmasdan boshqa jamoalarga ham bor klublar o'ynadi. Birinchi savolingizga javob bersam, keyin ular rivojlanish bo'yicha jo'natiladi. Ayollar futbolini
にもいい選手がいることが分かったし、おそらく私の見てない中でももっと素晴らしい選手がいると思うので、できる限りウズベキスタンの全ての選手を今後は決めていきたいと思います。サワリムズチュンアバルラハマト、men javob bermoqchimanki, yuqorida ta'kidlab o'tgan uchta jamoada o'yinchilarni ko'rib o'tdim va faqat bu uchta jamoa bilan chegaralanib qolmadim. Bugun hozir Ermatov janoblari ham aytib o'tdilar. Dinamo va Metallurg o'rtasidagi o'yinni bevosita ko'rib keldim va o'zim uchun yangi va qobiliyatli o'yinchilarni kashf qildim. Va keyingi turnirda ishonib ayta olamanki, bundan ham yaxshi o'yinchilarni olib boraman va o'zim uchun 20 ta yangi o'yinchini kashf qildim. Ishonib aytamanki, men qaytib ketganimdan keyin ham bular O'zbekistonni shanini juda yuqori darajalarga olib chiqadi. Ana o'sha O'zbekiston. Ne doğru sen? Spatı bilen de. Mentalitet bu arada. Japon mentalitetini ben Japon'a gibi borgen de kopçeli biledi. Eğer bir iş kısa, onu yakış görüp, borunu, bütün vücudunu bağışlap bile düşmüş. Şuna kadar bir narsan bize uzumuzu sindirişimiz gerekiyor. Her bitti murabbi, her bitti şu futbol sahasında işlevatken insan, eğer şuna kadar bir narsaya ega bo'ladigan bo'lsak, mana shunaqa bir futbol jamiyatiga ega bo'ladigan bo'lsak, biz ham to'xtatib bo'lmaymiz. O'zbekistonni to'xtatib bo'lmaydi. O'shanaqa 2 soat davom etdi. 2 soat o'tib ketdimiz. Otaxon to'g'ri aytib o'tdilar, bitta matbuot anjumani kamlik qiladi. Endi bizning maqsadimiz shu ediki, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi mas'uliyatli mavsum oldidan bir jurnalistlar oldida barcha mavzularda muhokama qilib maslahatlashish. Buning uchun hamma murabbiylar, hamma bo'lim rahbarlar taklif etildiki, mabodo savol tug'ilib qolsa, ularga tegishlilari bo'lsa, hamma savollarga shu yerda javob topish maqsadida. Lekin alohida albatta milliy terma jamoa ishtirokidagi turnirlar oldidan matbuot anjumani tashkil etamiz. Xususan Namanganda o'rtoqlik turniri o'tkaziladi, bu e'lon qilindi. U yerda ham birinchi uchrashuv oldidan umumiy matbuot anjumani qilish rejalashtirganmiz va ayollar bosh murabbiyi bilan ham Midori xonim bilan alohida yana matbuot anjumani tashkil etamiz albatta. Bugungi maqsadimiz o'sha terma jamoaning rejalari hamda o'tgan mavsumdagi ba'zi sizlarda savol tug'ilgan, biz o'qib boramiz. Maqolalarda ko'p savollar tug'ilgan edi, o'shalarga javob berib o'tishimiz. Hozir agar aniqsa, bolalar futbolini qisqacha rejasi bilan, chunki bolalar futbolisiz biz ertangi kunni tasavvur qila olmaymiz. Otabek, men bu musobaqani bilasizlar o'zingizlar, yillar mobaynida viloyatlarda musobaqa o'tkazilmadi, tizimli musobaqa o'tkazilmadi. Mana Toshkentda ko'pchiliklar ko'rsanglar, har shanba, yakshanba kuni shahar birinchiligi bo'ladi. Ya'ni bolalar dushanbadan jumagacha trenirovka qiladi, shanba yakshanba kuni o'yin. Qaysi viloyatda shunaqa tizim yo'lga qo'yilgan, ya'ni aytinglar. O'yin amaliyotisiz umuman futbolchini o'stirib bo'ladimi, rivojlantirib bo'ladimi? Bo'lmagan. Mana bu kamchilikni ham qabul qilib, bu yildan xudo xolisi shunaqa bir reja qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Balalarimizni prezentatsiyamiz boshlash oldidan iltimosim bo'ldi sizlardan. Har doim o'sha terma jamoa o'rtasidagi musobaqalarda hamda davom etayotgan musobaqalarda ommaviy axborot vositalariga jam qilib ishlaysizlar. Lekin sizlar ham bitta iltimos, mana bu bolalar sporti bitta musobaqalarda futbol musobaqalariga ham xuddi ommaviy tadbirlarda ham yordamlashgan holda Our events are just so amazing.
Onda başka çok uzun tutar. Aydınlığa başka çıkarı bir hakırlar sürerdir. Bir hakırlar sürerdir. Ona ulaştıran, sonra geldi. Bu yanda bize bilasıyla yani kududu diye Respublika basıçları hazır bu Özbekistan futbol asosiyasiyasi tomonidan o'tkazilgan asosiy eng yirik respublika musobaqalar ro'yxatidan tanishtirib o'tamiz. Bu o'sha prezidentimiz 58-82 sonli farmonlarga asosan sport maktablari futzal ligasi O'zbekiston chempionati, sport maktablari futbol ligasi O'zbekiston chempionati. Shu yildan e'tiboran o'sha o'zbek futbolini 100 o'yin deb bag'ishlab O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchiligi musobaqasi tashkil etildi. Olimpiya zaxiralari kollejlari o'rtasida O'zbekiston chempionati, kelajak sari xalqaro futbol musobaqasi, bolalar o'smirlar futbol maktablari o'rtasida O'zbekiston chempionati, professional futbol maktablari ligasi O'zbekiston chempionati. Professional futbol maktablari ligasi O'zbekiston futboli, viloyat terma jamoalari o'rtasida O'zbekiston chempionati, sport maktablari futzal ligasi O'zbekiston kubogi hamda O'zbekiston superkubogi musobaqalari o'tkaziladi. Bu eng asosiy yirik bo'lgan musobaqalar, bundan tashqari yana musobaqalarimiz bor. Prezentatsiyani o'sha qisqa bo'limda tushuntirish uchun kamaytirib ko'rsatilgan. Bu yerda esa yosh toifalari, jamoalar soni, jamoa ishtirokchilari soni va o'tkazish muddatlari. Bu esa ommaviy futbol musobaqalari, ya'ni o'sha maktablar futbol ligasi, xolis bu yildan joriy etamiz xalqni. Ulardan tumanlardagi barcha umumta'lim maktablari o'rtasida o'tkaziladi. Mahallada futbol, futbolimiz kelajagi, charm to'p, FIFA'ni bolalar va qizlar o'rtasida festivallari, Osiyo futbol konfederatsiyasining bolalar va qizlar o'rtasidagi festivallari, o'zbek futbolining 110 yilligiga bag'ishlangan festival hamda butun jahon futbol kuniga bag'ishlangan festival o'tkaziladi. Hammalar xabaringlar bor, prezidentimiz o'sha 88-82 farmonlarida bizga aniq bo'lgan bir maqsadni ko'rsatishni belgilab qo'ygan. Ya'ni o'sha respublikamizda futbol bilan shug'ullanuvchilarning sonini 2030 yilga qadar 5% ko'tarish belgilab qo'yilgan. Mana hozir 2020 yildan hisoblaydigan bo'lsak, 2022 yilda 2% ko'tarish kerak bo'ladi. Bu ya'ni 35 million aholi bo'lsa 700 mingga olib chiqishimiz kerak. Hozirgi kunga qadar 523 mingga olib chiqdik pandemiya sharoitiga qaramasdan. Xudo xolisa bu yil o'sha 2022 yilda yakunida biz albatta hisobot beramiz, va'da beramiz 700 ming nafardan oshib bo'lishi. Ya'ni o'sha 19-yilda 1% edi, hozir o'sha 1.5% deyarlik. Ha, xuddi shunaqa. 2% daraja olib chiqamiz bu yil. Bu endi o'sha asosiy eng yirik musobaqamiz bu mamlakatimiz O'zbekiston futbolida juda ham katta loyiha. UFA birinchilik musobaqasi ko'rib turganingizlar bu jamoalarda hozirgi kunga qadar respublikamiz bo'ylab jami 164 ta jamoalar ro'yxatdan o'tkazishdi. Mazkur musobaqada mamlakatimizda faoliyat yuritadigan davlat sport ta'lim muassasalari, ya'ni bu SNU, bu ham olimpiya zaxiralari o'quvchilari, tarbiyachilari, professional futbol klublari, ya'ni Superliga, Pro Liga jamoalarining tasarrufidagi futbol maktablari, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatida Toshkent shahar bolalar va o'smirlar futbol akademiyasi, Respublika oliy sport mahorat maktabi, xususiy futbol maktablari barchasi jam bo'lgan, hech qaysi jamoa qolib ketmagan katta loyiha bo'ldi. Buni hozir mana ko'rib turganingizdek 164 ta jamoa ro'yxatdan o'tdi. Ya'ni bu 6 ta yosh toifasida bo'lib o'tadi. 13 yosh, 14 yosh, 15 yosh, 16 yosh hamda 18 yosh toifasida bo'lib o'tkaziladi. Mazkur musobaqani shu haftaning oxirida qur'a tashlash jarayonlari o'tkaziladi. Buni ham albatta UFA'ning o'sha Telegram kanali orqali to'g'ri olib beramiz, ko'rsatamiz hamda 12 mart kunidan boshlab birinchi tur o'yinlari boshlanadi. Bu musobaqani ahamiyatli jihati shundaki, jamoalar o'sha uy safar tizimida juma haftaning oxir kunlari, juma hamda yakshanba kunlari o'tkazishadi. Ya'ni o'sha haftalik nedelniy sikl deydi, haftalik o'quv yili mashg'ulotlarini o'tkazib, uni natijasini o'sha haftaning yakunidagi o'yinda murabbiylarga o'sha tekshirib olishlariga ko'rsatiladi. Bo'sha yosh toifalari bo'yicha ma'lumot, bo'sha U18 A va B mintaqa o'yinlari taqvimida esa ko'rib turganingizda bizda 14 tur bo'ladi. U18 bo'yicha 12 mart shanba kunidan boshlanib, 11 iyunda yakunlanadi. Bu faqat mintaqaviy bosqichi. Bundan so'ng o'sha 15 kunlik tanaffus berganingizdan keyin Toshkent shahrida yoki bo'lmasa
viloyatlarda respublika final bosqichini o'tkazamiz. Bu musobaqani barcha o'sha nima deydi, nimalari, batafsil nimalari har birtasi o'zining musobaqaning mezonida yoritib turgan hamda hududiy futbol assotsiatsiyalariga, futbol klublariga, futbol maktablariga o'tkazilib yuborilgan yuborilgan. Bu o'sha respublikada futbolning ommaviyligini umumiy aholi sonining nisbatan futbol bilan muntazam shug'ullanuvchi sonni oshirish bu 2021-yil ko'rsatkichi yakuni bo'yicha tahliliy ma'lumot respublikamiz bo'yicha mana 22-chi raqamda eng ostida ko'rib turganingizdek 501475 nafar aholi futbol bilan shug'ullanishgan. Bu yerda har birtasi bo'lib ko'rsatib berilgan. Buni albatta rejamizda bor. Biz o'zimizni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini Telegram kanalidan tashqari UFA bolalar futbol kanali holat yuradi. Mazkur tahliliy ma'lumotlar bevosita o'sha kanalimizdan yoritib boramiz. Endi bilasizlar, futbol assotsiatsiyasining tasarrufida 14 ta futbol akademiyalari mavjud. Shu 14 ta futbol akademiyalarini 2021-yil yakuni bo'yicha ko'rsatkichlar reyting jadvali ko'rib turganingizda bu yerda jami bitiruvchilar soni, bitiruvchilarning oliy o'quv yurtlarida kirganligi, turli yoshda toifadagi terma jamoalar tarkibiga kirganligi, ya'ni o'sha yoshlar o'smirlar tarkibiga kirganligi, futbol klublarida maydonga tushgan futbolchilar, shartnoma tuzgan emas, maydonga tushib o'sha harakat qilgan futbolchilar, shundan Superligada, Pro Ligada, 1-ligada, U21 jamoasida hamda U18 jamoalarida necha nafardan har bir akademiyadan qancha bola faoliyat yuritgan. Bundan tashqari bu yerda 2021-yil respublika musobaqalarida egallagan o'rinlari aks etgan moddiy texnik bazasiga o'sha saviyasidan kelib chiqib tegishli ball berilgan hamda OFK tomonidan Osiyo futbol konfederatsiyasini o'sha yulduzli akademiya maqomini olganligi uchun berilgan. Hozirgi kunga qadar xabarlar bor, 2019-yilda 17 yosh bola akademiyani bitirgan, bugunga kelib 21 yoshga qadar bo'lishyapti. 745 nafar bola tarbiyalanuvchi bitirgan respublika bo'ylab, shulardan 408 nafar oliy o'quv yurtlariga kirishgan, ularni ichida imtiyozli ravishda kirganlar ham bor. Shuningdek, 52 nafar bola turli yosh toifasidagi yoshlar, o'smirlar terma jamoalar tarkibiga kirgan. Bular xabarida bor, 22-7 yanvarda Jismoniy tarbiya sport vazirligining tegishli o'sha buyrug'i bilan terma jamoalarni ro'yxati shakllantirilgan. O'sha yerda 52 nafar futbolchilar ro'yxatdan o'tkazilgan. Shuningdek, futbol klublarida maydonga tushgan futbolchilar esa 356 nafarni tashkil etadi. Shulardan 8 nafari Superliga jamoalarida, 21 nafari Pro Liga jamoalarida, 32 nafari 1-chi liga jamoalarida, 66 nafari U21 jamoalarida hamda 229 nafar U18 jamoalarida to'p surib kelishmoqda, ya'ni maydonga tushgan. Bu yerda o'sha viloyat kesimlarida o'zlariga har birtasiga tegishli ball berilgan izohlovchi shundan kelib chiqib, Andijon viloyati bolalar sport akademiyasi 1-chi o'rin, Namangan viloyati bolalar sport akademiyasi 2-chi o'rin bo'lib, 2021-yilda eng namunali akademiya deb Andijon viloyati bolalar sport akademiyasi deb topildi. Endi bu bilasizlar, hozir ham necha marta aytib o'tildi, bu akademiyalar faoliyatini yaxshi olib borish uchun 1-chi o'rinda malakali mutaxassislar hamda zamonaviy o'sha infrastruktura juda katta ahamiyat bergan. Bugungi kunga kelib, Osiyo futbol konfederatsiyasi hamda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan 4 ta sun'iy qoplamali futbol maydonlari barpo etildi futbol akademiyalariga. Bundan tashqari Namangan viloyatida 6 milliard so'mga qayta rekonstruksiya qilindi davlat byudjeti mablag'i hisobidan. Shuningdek, Xorazm viloyat futbol akademiyasiga rekonstruksiya qilindi. Bundan tashqari hozir mana bu Toshkent shahar futbol akademiyasida rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda. 15 milliard miqdorida so'mlar ko'rib turganingizdek, proyektda Toshkent shahariniki hamda Samarqand va Jizzax viloyatlarida ham akademiyalarda ham qurilishlari olib borilmoqda hamda sentyabr oyidan ular qurilish bino inshootlari topshirilgan. Bu keyingi yildagi rejalarimiz bu yerda batafsil yoritib o'tilgan.
Qashqadaryo futbol akademiyasi uchun 5 gektar yer maydoni ajratildi. Buxoro futbol akademiyasi uchun 100 o'rinli oshxona qurilishi rejalashtirilyapti. Surxondaryo futbol akademiyasi 80 o'rinli yotoqxona hamda 100 o'rinli oshxona qurilishi uchun Sirdaryo futbol akademiyasi 100 o'rinli yotoqxona va 160 hajmdagi sun'iy qoplamali futbol maydoni. Navoiy futbol akademiyasida futbol sun'iy qoplamali futbol maydoni. Ana futbol akademiyasi yangi binoni sotib qurish rejasida bo'lsa, 2022 yilga o'tkazildi. Bu yerda ham hozir standart hajmdagi sport zali barpo etilyapti. Bu ham may oyiga qadar topshirildi. Bundan tashqari yosh futbolchilarni tayyorlash dasturi ishlab chiqildi. Hozirgi kunda 700 dona chop etishga buyurtma berilgan. Bu ya'ni o'sha sport maktablarida tahsil olayotgan 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan o'smirlar uchun futbolchilarni bosqichma-bosqich tayyorlash dasturi tarqatiladi yaqinda qo'llanmalar. Bu yerda o'sha Qashqadaryo viloyatida bitta akademiya namuna sifatida proyektini olingan qanaqa holda kelinishi hozir ko'rish jarayonlari oldin olmoq. Biz qachonki o'sha futbol maktablarimizga, akademiyalarimizga sifatli infrastrukturani qilib bersa, ya'ni malakali mutaxassislar bilan ta'minlab bersa, malakali murabbiylar bilan ta'minlab bersakgina mana o'shanda biz o'sha yosh avlod kelajagimiz yaxshi tahsil olib, yaxshi sharoitda o'qib, kelajakda milliy terma jamoalarga yetib borishadi. 2022 yildagi rejalarimiz shulardan iborat. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, tayyorlaymiz. Bolalar futbol savollari bormi? Qiziq yillar endi bol. Labi, Hasan. Bir qopga tiqib qo'ygansiz-ku. Bu o'zi juda muhim masala. Ayyo, shuning. Hasan aka, siz. Yo, marhamat, savol bering. Yo, savol edi. Bering savol qatangizga. Lekin uni ham eshitish kerak. Hamma bir qopga tiqib qo'yadi shunaqa. Bering qatangizga. Yo, hamma nu. Katanizga marhamat, savolingiz bo'lsa bering Hasan aka. Nima muammo? Hani o'tiribdi, oldingizda o'tiribdi. Nima savolingiz bo'lsa, marhamat, bering. Yo'q, futbolga befarqlik. Muhimligiga befarqlik. Yo'q, jurnalistga befarqlik. Ha, savol beringlar. Bu e'tiborimiz hozir terma jamoa har bir sirda yuritdik. Marhamat, bering savolni. Endi nega bularni oldiga beramiz? Nega bularni oldiga beramiz? Alohida qilingiz. Mana Davron Fayziyev ahvoli. Yo'q, sizlar ahvolingiz. Rahmat. Tanqidingizni qabul qilamiz. Ustimizda ishlaymiz. Lekin terma jamoaga futbolchilar qayerdan ketib chiqadi? Bolalar futboldan ketib chiqadi. Xo'p. Bir yil oldin Asqarov intervyu berganda aytib o'tdi, o'zbek futboli falsafasini yaratish ustida ishlayapmiz deb. Bu haqida o'shandan keyin ancha payt o'tdi, tinchib ketdi. Ya'ni ma'lumotga o'sha haqida gapirsangiz, bu haqida ishlayapsizmi? Bu haqida mana terma jamoalar bo'limi, murabbiylar kengashi birgalikda ishlashyapti. Bu falsafa endi o'zbek falsafasini o'zingiz yaxshi bilasiz, qanaqa bo'lishi kerak. Har bitta mana 2007-2008 yil terma jamoalar qachon tuziladi? Har bitta terma jamoa bir-biriga bog'liq, bitta falsafada, bitta o'zbek futbol mentalitetidan kelib chiqqan holda futbol o'ynash o'rganish kerak. Nimaga Yaponiyani boya misol qilib keltirdik? Yaponiyada qachondan beri avlodlar almashuvi bo'ladigan bo'lsa, lekin bir marta ham o'yin uslubi yoki bir o'yinning sifati o'zgarganini ko'rganmisizlar? Men deyarli ko'rmaganman. Men doim kuzataman, lekin ko'rmaganman. Bizda ham aynan mana shunday yondashuv asosida bizda mana hozir bolalar futboliga Yaponiyadan mutaxassis olib kelingan, hozir viloyatda yuribdilar. Viloyat futbol rivojlanishini o'rganib, akademiyalarimizni o'rganib, bu ham kelib o'zini bir xulosalarini berdi. Birinchi xulosalari bor. Lekin viloyatlarga borib, har bir joyi o'rganmasdan turib, umumiy xulosaga kelish noto'g'ri. Bu ham bir mana Usmon Qudratovich, Toshev, murabbiylar birgalikda bu falsafani ham deyarli oxiriga yetkazishgan. Endi hammasini birga qilmaysiz. Alohida alohida mavzu qilasiz, terma jamoa alohida qilasiz, ayollar alohida qilasiz, bolalar alohida qilasiz. Sizlarni vaqtingizdan tejashdan ham iborat edi bunaqa. Ko'proq mavzuni, ko'proq vaqtimiz ketsa ketsin, lekin
qanaqa savol bo'lsa, hamma javob berishga, har bitta futboldagi yo'nalishga javob berishga, mana bo'lim boshliqlari ham o'tiribdi. Tayyor. Biz o'yladik, shu bo'l effektivniroq bo'lishini va sizlarga ham qulay bo'lishini nuqtai nazaridan mana shunday hamma har qanday savolga tayyor bo'ladi degan anaqada shu formatda o'tkazishni to'g'ri bildim. Endi mana hozir bo'ladigan musobaqadan oldin yana bitta press konferensiya alohida terma jamoalardan tuzilgan anaqada. Ayollar musobaqasi bo'lganda ayollar taklifingizni qabul qildik. Rahmat. Thank you. Savollar bo'lmasa, tugatamizmi? Albatta. Assalomu alaykum. Ommaviy axborot vositalari xodimlari. Rahmat, biz albatta doim inobatga olamiz. Buni har doim gapirganmiz. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini mana hozir yigitimiz aytdilar, 19-yilda esladilar. Kirib kelgan paytimizda agar esingizda bo'lsa, Roshan aka Safiddinovich aytgan edilarki, bu federatsiya emas, futbol uyiga aylanadi. Va bu futbol uyiga marhamat, eshigimiz doim ochiq deganlar. Bu hozirgacha davom etyapti. Eshigimiz doim ochiq. Sizlar kelib, qanaqa muloqot kerak bo'lsa, hammasini tashkillashtirib beramiz. Bizani hech nima deydi, sizlardan ko'nglimiz to'lmagan yoki bir sizlarga qarshi bo'lgan hech qanaqa fikrimiz yo'q. Biz anavrot sizlar bilan birga ko'maklashgan holda ishlashni xohlaymiz. Bu doimo rivojlanishga olib keladi. Hozir mana janob Strichka Katanets va xonim Midoroq anaqa fonda shularni gapirib o'tishdi, o'zligini ishga yondashayotganligini. Bular o'zini ishini professionali, men o'ylaymanki, bular bilan shotga bularni taklif qilib ishlayotganimizni o'zi ham bitta katta yo'l bosib o'tdik biz. Shunaqa mutaxassisdan taklif qilib, biz hozirchalik nima deydi, to'liq bular bilan ishlayotganimizdan mamnunmiz va ishonamiz kelajakda terma jamoalarimizni yaxshi natija ko'rsatishiga va ahamiyat bergan bo'lsangiz, Strichka Katanets janob Strichka Katanets bir narsani gapirib o'tdi. Birinchi gapirgan paytlarida sizlarning o'rningiz juda muhimligini. Bilasizlar, futbolimizda 12 ta futbolchi bo'lib maydonga tushadi. 12-si bu muxlislarimiz. Shu yerda men o'ylaymanki, vaqt keldi 13-chi o'zimizni yana bir yordamchi, ko'maklashuvchi axborot, ommaviy axborot vositalarining xodimlari bilan birgalikda ishlash menimcha vaqti keldi. Birgalikda bemalol o'zingizlarni, fikrlaringizni aytinglar, doim shu yerdamiz. Kechqurun 9 gacha shu yerdamiz. Nima farq vaprosingiz bo'lsa, shanba oddiq taklifingiz Telegramdan yozinglar, hammasini inobatga olamiz. Nima qilish kerak bo'lsa, hammasini tashkillashtirib beramiz. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Moliyaviy tarafdan va boshqa ishlar tarafdan kerakli tashkilotlarga doimiy ravishda o'zini atchotini topshiradi. FIFA ga ham, OFK ga ham. Bizani hech qanaqa bitirgan narsamiz yo'q. Bemalol chiqaramiz, bemalol qilamiz. Bundan hech qanaqasi yo'q. Bemalol. Marhamat, mana sizlar tashkilotlarga taklif berdinglar. Hech qanaqa muammo yo'q. Qilamiz buni ham. Bemalol. Bolalar futbol haqida gapirganimizda ko'proq futbol o'ziga e'tibor qolamiz, ya'ni bolalar bilim darajasiga e'tibor bermaymiz. Faqat futbol o'ynaydi, biz ertaga intervyu berganda ham yoki birorta klubga o'tganda ham tarjimon bo'ladi. Buni tarjimon bo'lmaydi, o'zi ikkita tilda bir tilda o'sha futbolchilar bilan yoki bolalar o'sha murabbiylar bilan yoki jamoadoshlar bilan yaxshiroq men o'sha bilim darajasini o'zgartiramiz. Savolingiz kimga? Avvalambor mana futbol akademiyalarida biz ta'lim tizimi ham bor akademiyalarda. Xo'p, buni to'pator o'zi federatsiyada ham ingliz tilini bilgan xodimga 5% ustama ham bir ana qilmoqchimiz, kiritmoqchimiz. Endi ingliz tilini bir zamon talab bo'lib qoldi. Bu siz nimaga bizning murabbiylarimiz yo'q. Chet el klublarida bizda murabbiylar saviyasi shunchalik pastmi? Yo'q, saviyali murabbiylarimiz bor. Balki shu til bariyeri borligi uchun ham shu murabbiylarimiz xalqaro bir ana qilib ishtirok etmayotgan klublarda. Endi futbol aqlli o'yinda, aqlli odamlar futbol o'ynaydi. Hozir ayniqsa bunga qattiq e'tibor qaratyapmiz. Maktabda biz yoshligimizda qanaqa bo'ladi?
trenerimiz kundaligimizni tekshiradi har hafta. Agar o'qishimiz talab darajasida bo'lmaydigan bo'lsa, trenovkaga qo'ymasdi. Trenovkaga qo'ymasdi. Balki mana Otabek hozir prezentatsiya qildi. Shu anaqam juda yaxshi taklif berdi ukamiz. Agar o'qishini futbolni deb o'qishini tashab qo'yadigan bo'lsa, unda kerak emas mana futbolchi. Ertaga u futbolchi bo'lib ketishiga kim kafolat beradi? Maktabda o'qimasa, bilim olmasa, ertaga kim bo'ladi? Shuning uchun o'qishini ham talab qilib, ko'rib, hozir aytaman, kundaligini tekshirib, keyin trenovkaga qo'yish kerak. Bu tomonlama ham, bu tomonlama ham futbolchi rivojlanishi kerak. Ertaga futbolchi bo'lmasa, murabbiy bo'lish kerak. Murabbiy bo'lish uchun chet tillarni bilish kerak, mana to'g'ri aytdi Hasan aka. Tahlilchi bo'lar, hisob-kitob yaxshi bilish kerak, mana bu anaqa o'lchash kerak. Hakam bo'lar balki chet tillarni bilish kerak. Menejer bo'lar, har tomonlama bilim kerak. O'sha maktabda olinadigan fundament har bitta bolada bo'lish kerak. Chunki bu yozib olinglar, bu topshiriq sifatida o'sha bolalarni o'qishini nazorat qilib, biz nazorat qilamiz. Men o'zim ham borganda akademiya qani bu kundaligim ber deyman, tekshiraman, lekin bu tizimli. Har kuni bo'lish kerak bu. Bir martalik emas. Bu tizim bo'yicha o'sha 1 yilda 2 marta joriy nazorat imtihonlari joriy qilingan, ya'ni o'sha yilning o'rtasida qish faslida yanvarda hamda o'quv yilini bitirgan paytda iyun oyida tashkil etildi. Bu joyda nafaqat futbolchining jismoniy balki o'qishi ham nazorat qilinadi, ham tekshirib olinadi. Bundan tashqari futbol akademiyalarida tarbiyachilar bor, bosh murabbiylar bor, yordamchi murabbiylar bor. Bolaning o'qishi darajasi tushib ketadigan taqdirda ular o'sha ota-onasiga bevosita yetkazib boradi. Nima uchun? Chunki akademiyani bitirgan bola futbolchi bo'lmagan taqdirda yaxshi inson bo'lish kerak yoki o'sha futbolchi. Bir yilda ikki marta emas, har hafta tizimga o'tish kerak. Har hafta tekshirib, agar o'qishi tushib ketayotgan bo'lsa, u bilan alohida shug'ullanish kerak. Heard a lot of things. Men juda ham ko'p narsalarni eshitdim. About everything. Hamma narsa haqida, akademiya haqida. Go easy because hamma sekin-sekin bo'ladi. Chunki bu narsalar vaqt talab qiladi. Just national team we have to win. Xuddi terma jamoa сразу yutish xolagandek. But about the academy. Lekin akademiya and everything. Lekin boshqa sferalar big project. Bula katta proyekt, loyiha tushunasizmi? You need somebody says in 3 years that Roshan bu, did nothing. Bu hozir lozim 3 yil ichida hech narsa bo'lmadi, rezultat berildi, lekin bu iloji yo'q narsa. Next 2-3 years that no. Bu keyingi 3-4 yilda ham kutish noto'g'ri bu narsani. You need at least 10-15 years. Kamida 10-15 yil kutishingiz kerak natijani ko'rish uchun. Camps, you need to build. Sizlarda barcha infrastruktura bo'lishi kerak, kerakli barcha murabbiylar bo'lishi kerak. Shu narsalarni boshqara oladigan mutaxassislar bo'lishi kerak. Bu oson emas. Just with me you can say. Men bilan menga yetishinglar mumkin, darrov natija so'rashinglar mumkin. Mendan iyun oyida natija kutishinglar mumkin, masalan, yutishinglar kerak deb yetishinglar mumkin. Yo, janob Katan, bu sizdan mas'uliyatli, mas'uliyat yechilmaydi. Rivojlanishi bizni joy-joyiga 10 yil ketadimi, 5 yil ketadimi, bizni rivojlanishi davom ettiramiz, mana ko'ryapsizlar. Kerak bo'lsa hozir yuqorida aytib o'tdi. Kerak bo'lsa qancha qurilishlarni olib boramiz. Mana ko'rsatdi-ya, bu yerda ham men o'zim aytdim, do'stlikni aytdim. Jarga agar ko'rgan bo'lsangiz, jarda juda katta ish bo'yapti. Uni qilmasak bo'lmasdi. Avvalambor prezidentimizga rahmat. Qani taklif berayotgan bo'lsa hammasiga moliyasi ham top beryaptilar, hamma sharoit yaratib beryaptilar, biz infratuzilmani rivojlantirishni qattiq kirishdik. Murabbiylar bo'yicha ham kerak bo'lsa, mana birinchi marta FIFA da ham, Afrika da ham medical committee bor. Medical committee deb futbolni o'zida ishlaydigan mediklar, futbol tibbiyotini rivojlantiradigan mutaxassislar. Bizda 30 yil buni hech kim o'ylab ham ko'rmagan. O'ylab ham ko'rmagan. Qanaqa bo'lish kerak bu? Bular nima bilan shug'ullanish kerak? Qanaqa farmakologiya bo'lish kerak? Qanaqa dietologiya hech kim o'ylamagan bu narsalar balki topildi. Endi qo'yamiz ku bular. Endi shunda kerak bo'lsa dietolog bo'lamiz, kerak bo'lsa trener, kerak bo'lsa tahlilchi. Hammasini parallel olib borishimiz, mutaxassislarni tayinlashimiz kerak. Har bitta shu etilayotgan yo'nalishlarda professional shu sohani ustasi bo'lgan, kerak bo'lsa xalqaro standartga javob beradigan mutaxassislar bo'lish kerak. O'zimizda bo'lish kerak, o'zbekistonlik bo'lish kerak bular. Keladigan odam faqat vaqtinchalik hammasi. O'zimizda ko'p bo'lish kerak bunday mutaxassislar. Bularni tizimli tayyorlashimiz kerak. Shuning uchun ham futbol mutaxassislarini tayyorlash markazini ochganmiz, bu yerda tizimli ish ketyapti. Lekin vaqt kerak.
siz birdaniga 1-sinfdan turib 10-sinfga o'tib olasiz. 1-sinf, 2-sinf, 3-sinf, 4-sinf bo'lib borasiz. Mashina sekin-sekin hammasi tizimi deb bo'lishi. Lekin please mister, and for next time please coffee break. Sizga orada keyingi safar coffee break qilsa, orada tanaffus qilsa. Siz oldingizda 2026-yil jahon chempionatiga soat bo'ladigan bo'lsa, bitta coffee break qilsa yaxshiroq bo'lardi. Kimi? Coffee break. Coffee break. Agar boshqa savollar bo'lmasa, bizni har doim mana to'g'ri aytdilar, Avaz Farhodovich. Nima taklif bo'lsa, sizlar futbolga jon kuydiradigan eng asosiy zvino-da. Kelib, beringlar taklifni. Beringlar taklifni. Mana bu ko'rishib turishimiz kerak, zo'r takliflar chiqyapti. Lekin alohida qilamiz kerak. Bo'ldi. Hammasi bir qopga tiqish yo'q. Kelishdi. Rahmat. Thank you. Yeah. Rahmat hammalarga.